assalomu alaykum bizani kuzatib boruvchi mehmonlarimiz kandidatlarimiz o'qituvchilar yaqinlarimiz partnyorlarimiz xush kelibsizlar e, edu podkasti yangi yana bitta soniga e, xudo xohlasa bugungi mana e, bizani mehmonlarimiz ko'p yillardan beri birga ishlab kelayotgan bizaga ustozlik qilib o'rnak bo'lib birgalashib e, yo'l ko'rsatib yordam berib kelayotgan o'qituvchilari ustozlarimizdan e, kelishgan va botir aka jo'rayev faskehi samarqanddan murod aka jo'rayev <laughs> buxorodan millenium o'quv markazidan xudo e, xohlasa rahmat kattakon shunchalik kelganinglar uchun vaqtinglarni ayamasdan bugun kech bo'lishiga qaramasdan ob havo juda judayam sovuq bo'lishiga qaramasdan umid qilaman bugungi suhbatimiz juda ham ma'qul keladi ko'pchilik uchun sizda ham o'zinglarga yarasha ko'pgina ma'lumotlar mavzular bo'lsa kerak hamma mana shu ommaga kandidatlarga o'qituvchilarga ota onalarga qiziq bo'ladigan aytmoqchi bo'lgan fikrlaringlar bo'lsa kerak xudo xohlasa mana bugun mana shu mavzuda bir ikki suhbatlashamiz xudo xohlasa nima deydi hammaga ma'qul keladi degan umiddaman har doimgidek nima deydi suhbatimizni har doim tanishtiruvdan boshlaymiz bilaman o'quvchilaringiz juda ham ko'p buxoro samarqandda daje buxorodan tashqarida ham samarqanddan tashqarida ham sizlarni biladiganlar ko'p endi shu sohada ishlab yuradiganlar orasida lekin ozgina o'zinglar to'g'risida ham ma'lumot berib ketsanglar zo'r bo'lardi masalan o'quv markazinglar to'g'risida qachon faoliyat boshladinglar o'zinglar qachon umuman mm, bu sohaga qanaqa qilib keldinglar mana shu o'qituvchilik kasbini nimaga tanladinglar shu sohada ozgina ozgina gapirib bersanglar suhbatimizni boshida botir aka boshlab berasizmi ho'p assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar albatta bu podkast edun tomonidan qilingan uh, tashkillashtirilgan bu narsaga birinchi katta rahmat albatta hamma o'qituvchi hamma ustoz bilimini nima qilish kerak sheya qilish kerak ulashish oh. kerak ho'p men jo'rayev botir ilhomovich uh, fast education o'quv markazini asoschisi okford xalqaro maktabni asoschisi fast kids akademiy bor bizda mas fast education bor fast travel travelbor uh, man faoliyatimni endi man deyolmayman biz faoliyatimizni <laughs> ikki ming beshinchi yilda boshlaganmiz uh, birinchi navbatda o'sha payt ilsmas birinchi toyful Mm -hmm. ya'ni pbt bilan shug'ullanganmiz paper based bo'lgan keyin paper based cbt ga aylangan kompyuter uh -huh. ga keyin ga aylangan internet based uh -huh. ga keyin sekinlik bilan uh, toyful o'rnini uh -huh. iels olgan shu uh ikki ming beshinchi yildan beri faoliyat olib boryapmiz uh, fast educationa hozir uh, yuztadan ko'proq o'qituvchilarimiz bor uh -huh. uh, studentlarimiz ham shunga yarasha uh -huh. alloh nasib qilgani uh, man o'ylayman bugungi suhbatimiz ya'ni barokatli bo'ladi va hammamiz undan e, manfaat topamiz murod aka assalomu alaykum bir o'zizni tanishtirsangiz ism <laughs> hmm. familiyam jo'rayev murodullo ko'pchilik murod nomla deb yoki jo'rayev ustoz deb taniydi demak milliy o'quv markazi asoschisi va rahbariman bunga ikki ming o'n yettinchi yilda demak shunday bir nom berildi Iı, ya'ni besh yildan beri millinium o'quv markazi demak rahbari sifatida hozirgi paytda o'ttizga yaqin o'qituvchilarimiz ya'ni qo'll ishlaydi endi sizlar haqiqatdan endi bizla birinchi marta ko'rishshimiz emas masalan samarqandga ham ko'p borib turaman buxoroga ham ko'p borib turaman o'quvchilaringlar bilan bilan suhbatlashamiz imtihonlar o'tkazamiz har xil mavzularda har doim masalan mani shaxsan qiziqtiradigan narsa manimcha shogirdlaringlarni ham o'quvchilarni ham qiziqtiradigan savollardan bittasi bo'ladigan bo'lsa nimaga shu kasbni tanladinglar nimaga o'qituvchilikni tanladinglar umuman sabab nima bo'lgan bu narsaga bu narsada masalan aytaylik ham shu sohada boshidan o'ylab turib o'qiganmisizlar shu sohaga keyin kelaman deb yoki umuman boshqa soha bilan o'qib turib ishlab turib keyin bu sohaga qanadir adashib kelib qolganmizi qana bitta qiziq voqea bo'lganmi nima sabab bo'lganki hozir bugun o'qituvchilik qilyapsizlar mana botir aka ikki ming beshinchi yil man deli universitetini political science master degree qilib qaytganman va birinchi o'ylaganman siyosatga aralashaymi siyosatga boraymi deputat bo'laymi keyin man o'ylab o'ylab yo'q agar o'qituvchi bo'lsak xalqimizga ko'proq manfaatli bo'lamiz chunki hmm. o'qituvchilik bu bilasizmi oqar bir savob hmm. siz bir kishiga dars berdingiz u studentingiz boshqa kishiga dars bersa o'shandan ham savob sizga yozilaveradi to'g'ri hmm. shu uchun mana shu kasbni tanlaganmiz va yosh avlodni to'g'ri yo'lga solish to'g'ri universitetlarga maslahat berish to'g'ri sohani tanlash ya'ni ertaga rossiyaga borib yoki koreyaga borib boshqa ish qilish mm emas mana shu yerda ish qilib o'sha koreyada rossiyada ishlaydigan pulini shu yerda ishlasa bo'ladi mm -hmm. mana shu yaqinda okford international schoolni ochganimizda bolalar manga savol berdi botir aka nimaga ochdingiz deb mm -hmm. bilasizmi nimaga de ochganman chunki bir vaqtlar shu sssr parchalangandan keyin ko'p biznesmenlar yo'lni topolmagandi mm -hmm. uh, bankrot bo'lib qolganda biz ham oilamizda bir moment bo'lganda hmm. bankrot bo'lib qolgandik keyin ota onam masalan rossiyaga borganda man erkak o'g'il bolaga hmm. yomon ta'sir qilgandi g'ururimga hmm. topgandiki nimaga mani ota onam rossiyaga borib ishlashi kerak man hmm. shuni oksford maktabini ochganimda maqsadim bizni bolalarimiz shunaqa bilimli bo'lsinki hattoki xorijiylar kelib bizga ishlasin hmm. nimaga yo'q shunaqa hmm. ustozni fikrlari juda chiroyli bo'ldi demak haqiqatdan ham birinchi navbatda bu kishi niyatlarini xolis qilib ishni boshlaganlar va bu u kishini marraga yetishlariga juda oson bir sharoit qilib bergan bu narsa chunki albatta birinchi navbatda agar sizni niyatingiz xolis bo'lsa u marraga yetish osonroq bo'ladi agar pul birinchi o'rinda bo'lganda yoki masalan raqobatni birinchi o'ringa qo'yganingizda manimcha bu narsaga yetib bo'lish juda qiyin bo'lardida niyat xolis niyat olloh uchun bo'lgan bizda ham shunday chunki endi jahon tillari universitetini tugatgandan keyin demak asosiy bizni yo'nalishimiz yo'nalishimiz o'qitish bo'lgani uchun demak filologiya bo'lgani uchun biz to'g'ridan to'g'ri litseyga borganmiz ingliz tilidan dars so'rab demak ishga olishgan raqobat u darajada katta bo'lmagan hozirgidek masalan hozir endi tugatyotganlarnek ko'pchiligi kirolmasligi mumkin lekin o'shanda osonroq bo'lgan kirish nechinchi yil ikki ming ikki ikki ming ikki ikki ming ikkinchi yildan ungacha demak bir yil toshkentda ishlaganman keyin ikki ming ikkinchi yil keldi deak bu yoqqa ishni shu litseydan boshlaganmiz aa xo'jayev litseyi bo'laredi nimada o'zimizni shahar markazida demak bu kasbga kelishim mana shunday bo'lgan ya'ni undan keyin darslardan keyin yana to'garaklar qilganmiz to'garaklarga bolalar o'zi qiziqib kelavergan xullas birinchi yilda endi albatta kamroq talaba bilan boshlaganmiz keyin sekin asta demak asosan endi o'shanda grammatikadan boshlardik o'sha o'zimizni reymon muridan boshlab bolalarni birinchi savodxonligi o'sha grammatikadan boshlanardi sekin asta keyin leksika ham demak qo'shib boshqa demak ikki ming beshinchi yilgacha asosan grammatika va o'sha uh, general english o'rtada demak uh, TOEFL, kim, agar qiziqadiganlar bo'lsa demak shu paper based keyin esa esakomputer bas mashhur bo'lib ketaverdi demak mana shunday qilib xullas shu kasbga kelganmiz shu kasbga endi asl universitetga kirishdan oldin albatta birinchi navbatda biz diplomatiya kirishni orzu qilganmiz lekin nimadir bo'lib xullas yo'nalish o'zgarib ketdi diplomatiya eskitdan mashhur bo'lgan ekanda hali ham odamlar ko'pchili diplomatiyaga kirgisi keladi orzumiz edi lekin nimagadir shu qo'rqib qolganmanda shu bir oy qolganda yo'nalishni o'zgartirib jaon kirganmiz lekin allohga shukur demak bundan hech ham afsusda emasman taqdir aka taqdir albatta ya'ni mana ikkalavunlar ham boshida yo'nalish boshqa bo'lgan reja boshqa bo'lgan keyin misol uchun siz jahon tillariga siz boshqa politik siyosat yo'nalishida o'qib kelib o'qituvchilikka qadam qo'yayotganilizda o'zi qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan ya'ni hozir ko'pchilik mana ingliz tilidan ozgina o'rganiboldi ielts oladi o'qituvchilikka uradi ba'zilarda ingliz tilisiz zo'r bo'lishi mumkin ielts sakkiz sakkiz yarim lekin dars o'tish mahorati bo'lmasligi mumkin shunaqa holatlar sizda qanaqa bo'lgan misol uchun boshlagansiz и qiyinchiliklar o'zidan o'zi boshlanishi albatta bilasizmi birinchi shaxsan men uyda dars berishni boshlaganman birinchi uyda dars berganimda bolalar uyda kelaridi hattoki doska ham bo'lmagan uyda shu bitta one to one ishlab tushuntirib berganman va birinchi bola to'lov qilganda man uyga hozir shogirdlarga ham aytaman non go'sht olib kelib keyin birinchi doskani olib birinchi doskada yozgan narsam the be the ya'ni bismillahi rohmanir rohim deb yozganman hmm. o'sha narsa turibdi o'sha birinchi bo'lgan studentlarimdan bir hmm. nechtasi haligacha aytadi botir aka sizni barokatigiz o'sha yozganingizni boshlaganigizdan deydi o'sha bolalar hozir masalan amerikada masalan musayev daliljon bor u uh, kishi nimada ye universitda pd qilyaptilar o'sha hmm. uyga kelib dars qilganlar a hmm. qiziqarli uh, tomoni sharoit bo'lmagan oddiy doska bo'lmagan partachalar stulchalar konditsioner bo'lmagan panishmentimiz bo'lgan kim u ishini kelmasa oddiy pechkamiz bo'lardi uyda podvalga borib nimalarni yog'ochlarni maydalab u ishini qilmagan bola gaz qo'yardi boshqlari ha boshqalarni isitish uchun shunaqa qilganmiz boshida hozir sharoitni qarang lekin baribir farqi bor Bu shunaqa sharoit yaxshilanib ketyapti lekin bizni yoshlarimiz shu sharoitga mosmi degan savol ham paydo bo'ladi ha. ha. ba'zi payt chunki o'sha paytdagi bolalarning intilishi nima deydi burning desire umuman boshqacha bo'lgan ich ichidan harakat harakati boshqacha bo'lgan hozir shuncha sharoit bor lekin baribir ozgina ko'rishimiz mumkin dangasalikni telefon uchun boshqa narsa uchun murod aka sizda mana faoliyatinglarni boshlagansizlarda qanaqa qiyinchiliklarga duch kelgansizlar qanaqa boshlangan bu narsa hozirgi paytbilan solishtirganda qanaqa bo'lgan endi albatta qiyinchilik birinchi qiyinchilik biz kelgan paytda institut universitetni tugatgandan keyin demak birinchi navbatda biz ingliz tilini jamlab oluvchi narsa asosan grammatika deb ko'proq shu grammatikaga urg'u berganmiz undan keyin sekin asta demak tushunib borib pedagogika keyin o'quvchini psixologiyasi keyin yana leksika qo'shilishi va hokazo ya'ni kirishshni o'zi ozgina qiyinchilik bo'lgan chunki mm. endi jahon tillarini tugatib kelgan bo'lsak ham demak til bo'yicha yaxshi bo'lsak ну no, uni tashkillashtirish uni asosiy bizga nimalar kerak bo'ladi chunki asosan ikki ming bir ikki ming ikki ikki ming uchinchi yillarda to mana shu ielts popuyarni bo'lgancha ko'proq e'tibor shu grammatikaga bo'lardi keyin general english bo'lardiyu yoshlarga no, asosan demak mana shu o'ninchi sinf o'n birinchi sinflar bolalar demak grammatika uchun de. keladida qiyinchiliklar sekin asta ieltsga o'tgandan keyin ko'payib ketdi mm -hmm. albatta chunki material asosiy muammo eda lekin ustoz aytganlaridek demak o'quvchilarni xohishi juda baland edi mm -hmm. misol mani esimda shu ikki ming beshinchi yillarda kembridj kitoblarini olishni o'zi bir hozir aytadigan bo'lsak qanaqadir bir kulgili bo'lishi mumkinda lekin bir o'zini fayz barakasi edi masalan biz kitob olmoqchi bo'lsak qaysidir bir talabamiz toshkentda o'qiydigan bo'lsa uni a'zo qildirardik britaniya kengashiga kutubxonasiga u borib u yoqdan ikkita yo uchta kitobdan ko'p ololmasdi albatta o'sha kitobni olardi kassetalari bilan endi lentali kasstalar bo'lardi uni olib yo avtobusga yo poyezdga olib chiqib iltimos qilib provodnik bilan xullas yuborardi hmm. bizar borib uni kitobini olardikda xullas bizga vaqt chegaralangan vaqtimiz kam uni olib hammasini skaner qilib kasetalarni zapis qilardikda xullas uh, endi albatta качество bunaqa sifat chiroyli bo'lmasdi hozirgidek hmm. lekin vaqtiga harakat qilib qaytarib berardik kitobni xullas ikkita uchta kitob uchun qancha mashaqqat edida de. hmm. bunaqa internet bunaqa kitoblarni olish hozirgiday nusxa ko'chirishlar yo'q edi yo'q edi xullas uh, mana shunaqa qiyinchiliklar o'sha qiyinchilikda ham haqiqatdan ham lekin o'quvchini o'quvchilarni xohishidi sharoit qanchalik ko'p bo'lsa bolalarga bolalar dangasa bo'lar ekanda uh, bolalar dangasa bo'lar ekan ayniqsa mana telefonni kirib kelishi ko'p o'quvchilarni -ok hozir yaxshi tomonga emas endi u noto'g'ri foydalangani uchun yomon tomonga burib qo'yganda uh, asosiy muammolar demak o'sha bir materialni o'zidan emas xullas keyingi yana muammolar bu o'quvchilarni o'sha haqiqiy bir pedagog sifatida tarbiyalash ularni psixologiyasi bilan qiziqish ularni to'g'ri uh, dars qildirish chunki ota onalar bilan doim shu muammolarda bo'lgan paytingizda o'quvchini uyda qanday dars qilishi yoki vaqtni qanday sarflashini aytgan paytda siz albatta u narsani yanada o'ylab yanada uni ko'proq band qilishni o'ylashingiz kerakda endi bu masalan hozir yigirma yildan uh, ko'proq bo'lgan bo'lsa ham lekin haligacha ko'p narsalar borda ilm juda bir beqiyos narsa u dars berish u masalan hozirgi uh, ielts olgandan keyin u dars berishni boshlash bu juda xom ishda işte. hmm. albatta tajriba ko'rsatib ketadida u sizni o'qitayotgan paytizda qanaqadir muammo kelsa o'sha muammoni hal qilishingiz bu bitta etapda ttaendi bunaqa etaplar yigirma yigirma yildan ziyod bo'lgan bo'lsa agar juda ko'p bo'lganda mana shu etaplarga hammasiga misol hozir o'quvchi qaysidir muammoni olib keladigan bo'lsa u muammo bizga yangi emasda biz bilamiz endi bu bola yo aldayapti yo to'g'risini aytyapti уже ko'zidan ham bilamiz man endi to'g'ri masalan hozir suhbat mana shu bitta mana bu texnologiyala mavzusi qiyinchiligiga kelamizku lekin o'sha bitta hozir e'tiborli so'radigan narsasi to'g'risini aytganda mana hozir qiyinchilik mashaqqat to'g'risida gapiryapsiz oldingi bolalarda ko'z intilishi kuchliroq bo'lgan bolar sharoiti yomonroq bo'lgani bilan intilishi kuchliroq bo'lgan lekin hozir sharoiti yaxshi intilish pasayyapti deb aytasizku lekin yaqinda bitta holat bo'lgani man bu narsani samarqandda guvoh bo'lganman endi yaqinda deayotganimga ham qanaqa ekan bir yil bo'libdi bir sizni markazingizda bir ish bilan yurganimda svet o'chib qoldi markazda endi odatda biza toshkentda o'rganib qolganmiz svet bir soatga o'chadi ikki soatga o'chadi yoki katta avariya bo'lishi uchun bo'lsagina bir ko'proq soatga lekin o'sha kuni adashmasam bir to'rt soat o'tirgan bo'lsak to'rt soat svet bo'lmadida manimcha undan keyin ham bo'lmadi man to'rt soatdan keyin ketdim sovuq edi sovuq edia uje qiynalyotgandi o'sha narsani lekin e'tiborga qaraydigan narsasi bitta bolani ham ketganini ko'rmadimda markazda svet yo'q qop qorong'u podvolga tushyapman podvolga pomesheniyag ham shu endi hamma yoqni chiqib yuribman tepada sal yorug'roq bo'lsa podvolga tushsam podvolda bolalar fonarik yoqib olib chetga o'tirib olib hammasi birlashib olib o'tirib dars qilaytganini ko'rdim o'shanda masalan juda hayron qolganmanda chunki to'g'risini aytganda biz ham o'ziz ham intitutdao'qib yurgan paytlarimizda yoki o'zida sharoit bo'lganda to'g'ri biz svet o'chib qolsa bizga zo'r bahona edi besh minuta qochib olardik svetga kelmaguncha lekin o'shanda ko'rib bolalarni shunchalik nima deydi uyga ketmasdan o'qib yurganim masalan manga masalan juda judayam nima deydi ruhlantiradigan juda judayam xursand bo'lib ko'radigan bitta holat bo'lib ko'ringanda endi hozir mana shu aytaylik oldingi payt bilan mana hozirgi payt o'zgardi deyapsizlar mana hozir nima qildi hozirgi kunda sizni fikringizcha eng dolzarb qiyinchilik tug'dirayotgan muammolardan bittasi nima deb ayta olardigiz o'zigizni faoliyatingizda mana shu bolalarga nuqtai nazar manas pedagog sifatida bilasizmi telefon aytardim to'g'ri texnologiyani to'g'ri ishlatish mumkin masalan deylik besh yil oldin olti yil oldin e, bolalar oksford diktioneri bilan shug'ullanardi ko'radi so'zni ko'radi sinomim topadi transkription talaffuzga e'tibor beradi urg'u stresg urg'u beradi yozadi daftarga yozadi hozir bolalar dars paytida bitta so'zni ko'radi vaholanki mana shu so'zni yana o'n marta ko'radi chunki esida qolmaydi uni bo'ldi daftarga yozish ketgan a biz nima qilyapmiz biz har bitta xonada fon bok bor shunday bolalar keladi qoida bor telefonni hammasi o'chiradida fon bokga qo'yadi o'tiradi to'g'ri texnologiyani to'g'ri ishlatish mumkin ya'ni biz homeworkda men aytamanki давайте ielsni mavzulari globalniy to'g'rimi mm -hmm. hop ularni o'ninchi o'n birinchi sinf maktabda bu global ma'lumotlarni ololmaydi mm -hmm. ho'p biz ularga video presentation beramiz mm -hmm. bitta bittachasida video presentation qanday video olishni qanday o'sha mavzuni research qiladi bolalar o'qiydi o'qigandan keyin o'ziga samri yozadi keyin videoga o'shani chiroyli qilib aytib beradi и bizni xodimimiz bir kishi bor mana shularni tekshirib feedback beradi sizda video zo'r olindi to'g'ri tushgansiz nafaqat ingliz tili haqida skill ya'ni videoda qanday gapirish kerak nima qilish kerak muzikasi to'g'ri kelyaptimi talaffuz to'g'ri bo'ldimi nima tushundi keyin dars paytida biz o'shani dika qilamiz hmm. vaholanki o'zi bolalar telefonga qiziqib videoga qiziqib kerakli mavzuni o'qib olyapti mana hmm. shunaqa направление bersa bo'ladi lekin dars paytida biz fon boksga iltimos qilamiz bolalarni qo'yishiga shunday keladi telefonni o'chiradi qo'yadi chunki har bitta partani ustida fast education e'tibor bergan bo'lsangiz bir oxford dictionary qo'yganmiz english english o'shani olib nima qiladi masalan botir aka bu nima bo'ladi desa oxford diksionii ko'rsataman undan so'ra deyman endi bu yaxshi narsa lekin bir siz bilan bir mana shu mavzuda ham siz bilan bir suhbat qilguvdik adashmasam oldingi hafta buxoroda ko'rishganimizda boshqa bitta aspektini mavzuga olgan edikda bitta savol tug'ilayotgan to'g'ri texnologiyalar bo'lgani yaxshi bugun texnologiyalardan hech qayerga qochib qutulib bo'lmaydi lekin savol tug'ilayotgani chegarasi qaterda degani bu texnologiyani ikkinchi masalasi nima bo'lyaptiki siz bitta eng katta mana juda qiziqtirgan joyi bo'lgan ediki bolalar maktabda o'quv markazida man telefonni olib qo'yarman o'quv markazida man ularni ma boshqararman deyapti lekin uyga borgandan keyin o'quv markazidan ketgandan keyin dars qilmayapti umuman umuman motivatsiyasi yo'q telefonga kirgandan keyin социальный сет o'tiribdi bo'ldi boshqa darsga umuman e'tibor bermayapti degan bir mavzuni aytdigiz shunda bir o'shani bir yana mana ham yoritib yuboraylik aniqroq qilib aytadigan bo'lsak nima edi masalan shunchalik bolalarda hozir konsentratsiya yo'qmi qanchalik darsga bu ta'sir qilyapti bilim olishiga bu muammo endi birinchidan o'quvchilar endi endi telefonga ega bo'lyaptida mobil telefon ota onasi olib beryapti chunki endi ko'proq biza o'zimiz misol o'quvchilarga bir narsa tashlab berganimiz uchun telegramga yoki qaysidir masalan ko'pincha mana shu botir aka aytganlaridek videolar yoki foydali bir ma'lumotlarni ko'proq she'r qilganimizda bizani ulardan kutganimiz ular <laughs> mana shu telefondan to'g'ri foydalanib kerakli narsalarni olishsin undan ya'ni dars jarayonida <laughs> ularga kerak bo'lgan narsani olishlari kerak lekin ko'pincha mana shu narsa teskaris ketyaptida ya'ni bizni hali ham ko'pchilik hayron qolishi mumkin lekin tarjimaga asosiy e'tiborimiz katta tarjimaga chunki o'quvchi readingga listeningga qachon bir <laughs> yaxshi tushuncha hosil qiladi qachonki u bir <laughs> comprehension <laughs> yaxshi bo'lsa tushunish nimasi unga biz ishonch hosil qilishimiz kerakki bola mana shu qaysidir ekstraktni to'g'ri tushundimi yo'qmi chunki savol o'sha yerdan berilyapti endi hozirgi dolzarb asosiy masala o'quvchi mana shuni o'zi qilyaptimi yoki uni googledan foydalanyaptimi ko'pincha ko'pincha telefonlar endi ochig'i biz o'zimiz bolalarga ota onasiga telefon kerak deganimiz uchun ularni ichini ba'zan o'zimiz kovlaymiz chunki endi u shaxsiy narsa shaxsiy buyum lekin ko'ryapsiz ota ona aytadiki bolam faqat band yigirma to'rt soat man qachon qaramay xullas ikki kechasi uchkachasi faqat dars qilyapti keyin haqiqatdan dars qilyaptimi chaqiramiz ota onanida undan keyin telefon o'rtaga qo'yiladi hmm. bitta ustozdan iltimos qilamiza bitta shogirdimizni aytamizki b och bir ko'rsatgin qani u necha foiz o'sha nima deydi batareyan nechi foizi qaysi nimaga ketyapti chiqatga ko'proq qarayapmiz yo instagramga yo youtubega yo boshqa yo telegram xullas asosiy kerak bo'lgan lug'at eng kam bir ikki foiz bo'lishi mumkin balkim ну в основномasosiy googlega bo'lyapti instagram telegram googledan ko'ryapmiz ochyapmiz istoriyani ko'pincha mana shu beriladigan matnlar tarjima qilib berilyaptida xullas albatta buzilyapti juda yam borku mana shu o'quvchilar o'zi miyani ishlatish o'rniga ko'proq tayangan mana shu telefoniga o'zini o'zi aldashma bo'lib qolyapti bu narsa o'zini o'zi aldash endi masalan maktabda ko'proq masalan keladigan bolalar ularni to biza o'zimiz tomonga o'rgatganimizcha ya'ni bu ko'chirish yomon endi ularga masalan ko'proq bir narsa referatlar yoki qanaqadir bir bergan paytda ularga <laughs> <laughs> telefondan foydalanishga yoki internetdan olishiga ruxsat beriladi albatta bular to'qqiz sinf o'ni sinf o'qigandan keyin bu yoqqa keladida shu narsani davom etmoqchi bo'ladi ya'ni maktabni davomi deb o'ylaydida keyin biza tushuntiramiz ularga maktabdan kelyapsan ho'p demak Ho, qanaqa уровеньdan kelyapsan уровень beginner daraja ho'p demak san faqat ko'chirgansan yoki boshqa e'tiborsiz qilgansan e'tiborsizik chunki to'qqiz sinf hozirgi mana shu programma bo'yicha maktab programmasi bo'yicha agar bola o'qigan bo'lsa u albatta o'rtaroq darajada kelishi kerakda undan keyin demak asosiy mana shu demak muammo topiladi ya'ni ota onasi ham qo'shiladi shu narsaga lekin lekin bola baribir shu kamchiligini xullas telefon agar o'zida qoladigan bo'lsa tan olmaydi yana qaytib shu narsa bo'lyapti hozirda xullas telefon ularni ko'proq shu zararga ishlayaptida albatta albatta tarjimani qilib bersa listeninglarni hatto listenin hozir tarjimasini chiqarib kelyaptida yo' tarjimasini shunaqa imtihon qilyapmiz imtihon qilyapmiz to'satdan unexpected qanaqadir listening yoki reading berilsa bola umuman yoqlagan qilolmyapi tarjimada tarjima qilolmayapti chunki biz har doim imtihon qilib turamizda 'uvch endi qanchalik masalan o'quv markazi sifatida shu narsaga o'zinglarni nima deydi aralashishga loyiq deb bilasizlarda masalan aytaylik bir xil odamlardan so'rasak kimdir ham aytishi mumkinki manga pul to'ladi man o'sha aytaylik uh, haftasiga nechta ham soat berish kerak bo'lsa u'sha soat darsimni beryapman bu Ma, qolgani manga qiziq emas degan narsa bilan chegaralanib qoladiganlar ham bor endi qanchalik sizlarga bunchalik mana mm. universitetda bo'lishi mumkin bu narsa ya'ni leksiyani berasiz misol uchun imtihon paytiga o'quvchini o'zi javob beradi lekin uni biz tayyorlayotgan joyimiz ayol qilish kerak ertaga albatta u ular faqat aldash bilan ha misol uchun kompyuter yoki telefon uni ishini qilib berayotgan bo'lsa tarjimalarni qilib berayotgan bo'lsa chiqarayotgan bo'lsa u olmayapti o'zi u strukturani chigali strukturalardan ichidan beradigan bo'lsa ertaga olmaydi chiqara olmaydi bilasizmi nima qilish kerak bu yerda murod aka to'g'ri aytyaptilar haqiqatdan ham telefonlarda applicationlar bor shunday rasm oladi reading tekstini shunday oladida tarjimasi tayyor reyding javobini to'g'ri qilyapti uyda qilib kelyapti bolalar to'g'ri o'ttiz beshta o'ttiz sakkizta ekzamen qilsak o'n beshtadan ko'p topolmayapti biz biz ham boshida hayron bo'ldik nima bo'lyapti qayerda muammo bor keyin uyga reydingni boshqacharoq beradigan bo'ldik dars paytida ko'proq telefonni yig'ishtirib ko'proq qildirishga majbur bo'lyapmiz o'quv markazini o'zida dastur o'zida o'zida qildirishga majbur bo'lyapmiz chunki uyda kafolat yo'q u to'g'ri qildimi noto'g'ri qildimi ular o'zlarini aldab qolganlarini bilmayaptilar va albatta biz masalan shunga kurashishga harakat qilamiz chunki bizda специально gruppa bor call center ə, har bitta bolaga o'qituvchi ball qo'yadi besh ballik masalan bugun zo'r qildi darsni qilgan besh qo'yamiz sms ketadi ota onasiga bugun besh oldi Hmm. E biz isbotlab beramiz nima uchun 5 oldi hmm. nima uchun 2 oldi 2 yuboramiz 10 hmm. ta darsdan keyin ikkita dars besplatno o'tiladi o'sha dars paytida bilasizmi kamchilik bo'lgan bo'lsa ikkitasi buni yo'q berish uchun baribir hamma o'quv markazlar shunaqa harakat qiladi yopib qo'yish uchun xuddi farzni o'qiysizda kechasi turib nafilni o'qib kamchiligini to'ldirib qo'ygandik baribir biz endi aralashishga majburmiz hmm. ota onalar bilan gaplashamiz iltimos shu telefonni ishlatmi hmm. to'g'ri murod aka to'g'ri aytdilar biz o'zimiz ham ma'lum darajada aybdormiz qaysi hmm. ma'noda biz xomtaslarni telegram orqali beramiz o'zmiz hmm. ya'ni bolalarga yengil bo'lsin chiqarib yotmasinda hammasini telegram orqali jo'natamiz hmm. lekin endi baribir yoshlar bilan tushuntirish ishlari olib borish kerakda har bitta narsani me'yorida ishlatish nima gap bor u chiroyli gap hamma narsa me'yorda bo'lish kerak me'yorni ham o'zi me'yorida bo'lish kerak mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak shunaqa hozir mana aytganingizda o'sha bolalar o'zi yodlab oladi yoki uyda o'zini o'zini aldab telefon orqali internetdan hammasini ko'chirib keladi va ieltsga tayyorlanishda ham xuddi shunaqa o'ylashadi bu faqat readingda yoki listeningda u to'g'ri javob topadi o'zi uchun yoki o'qituvchisining yonida ota onasining yonida yaxshi javoblar topadi lekin imtihonga kelgan paytda xuddi shunaqa spikin ham ya'ni ekzamenerlar boshqa yodlab olgan narsasini gapirganda o'z o'zidan bahosi tushadi keyin yaxshi gapirardiku mani o'quvchim yoki bolam yaxshi gap yodlab olgan narsasini ota ona eshitadi lekin keyin kelib sizlar yo'q noto'g'ri anaqa qo'ydinglar nimaga unaqa bo'lyapti mani bolam yaxshi gapiradi lekin u yodlab olgan natijalarni ham ko'rsatadi ota onasiga o'zini o'zi aldab qilgan shunaqa vaziyatda o'qituvchini o'rni qanaqa deb o'ylaysizlar misol uchun o'zinlarda qiyinchilik bo'lgan ya'ni bolalarni bilim olyottimi yo'qmi bu yerda tilni o'rganyaptimi yo'qmi shu narsani ko'rgansizlar и hozir ikkaaran man o'zimn xabarim bor o'zinglar agar o'qituvchi ok olmoqchi bo'lsanglar oldin yoninglarda shogirdlaringlarni orasidan tayyorlaysizlar o'qituvchilikka ya'ni qanaqa dars o'tish kerak tushuntirib o'zinglarni ok yoninglarda olib yurib прaktika bo'ladi undan keyin ok o'ziga gruppa berish boshlaysizlar shu vaziyatda ya'ni mana yosh o'qituvchilar chiqyapti boshqa o'shalarga yana qanaqa maslahat berasizlar misol uchun o'quv markaz pulini to'layapti o'qisa o'qidi o'qimasa o'qimadi degan narsa hozir ko'p joyda shunaqa bo'lib qolgan cчастный o'quv markazlar sizlar ilm olishiga ya'ni ingliz tilini o'rganib chiqib ketsin shu yerdan degan narsani bermoqchi bo'labsizlar shunda o'qituvchini o'rni qanaqa bo'ladi ya'ni qanaqa maslahatlar berasizlar shuncha tajribadan kelib chiqqan holatda o'qituvchilarga qanaqa mana qanaqa qilib shu narsani boshqarasizlar shu narsani hammaga dars o'tolmaysizlarku mana bunaqa akmar akam murod akamioil fast education sistema bor yangi o'qituvchi olganda uni biz darslarga kirgizib observationni o'rgatamiz qanday obzor qilish kerak o'sha hmm. o'qituvchidagi e, bo'lgan kamchiliklar pluslar, masalan ccq bo'ldimi icq bo'ldimi masalan engage bo'ldimi study activate bo'ldimi o'sha dars jarayonida biz maqsad qo'yganmiz dars jarayonida telefon sababli dars jarayonida bolalar sakson foiz bugun ma'lumotni o'rganishi shart sakson foiz dars jarayonida chunki uyda baribir telefon bor qil olmaydi mana shu sistemani qo'yganmiz o'qituvchilarga vazifalar bor hmm. o'ttizta darsga kirib observation qilib chiqadi keyin manga yozib chiqadi nimalarni o'rgandi nimalar yoqmadi bu birinchi etap ham ikkinchi etap biz halol bilan haromni o'qituvchilikni qanaqa jihatlari bor o'zlariga hmm. beramiz yozib keling deymiz ular yozib keladi masalan darsga o'n besh minut kech qolib kelish bolalarni ya'ni olgan haqqini yegan hisoblanadi o'zi yozib keladi man yozib bermayman masalan ba'zi bir yangi o'qituvchilarimiz oltmishta yozib keladi ba'zilari o'n dona hmm. yozib keladi uning halol bilan haromni farqini bilish bilmasligiga bog'liq уже tushunib hmm. boramiz hmm. an qildimi o'ttizta halol bilan haromni gapirdimi mm. keyin unga bolalarga qanaqa motivatsiya berishni o'rgatamiz mm. motivatsiyani o'rganadida mm. keyin bir kamida 5-6 oltita darsga kirib motivatsiya berib chiqadi biz bolalardan so'raymiz mm. motivatsiya oldigizmi olmadinizmi shuni qani mm. bolalarni motivatsiya berib wak up qila oladimi yo'qmi mm. bu uchinchi etap to'rtinchi etap o'zi kirib bitta gruppaga ki demo ko'rsatadi hmm. va bir nechta o'qituvchilar kamida bitta o'qituvchi o'tiradida ko'radi shu o'quv oktu, kishi o'qituvchilikka to'g'ri keladimi yo'qmi shunaqa hmm. voqealar bo'lgan ielts sakkiz bilan kelganda lekin mana shu etapdan o'tolmagan o'qituvchi bor oddiy hmm. olti bilan kelib mana shu etapdan juda zo'r o'tib hozir zo'r faoliyat olib borib bollarini ham rezultatini juda ham katta bo'lganlari bor bu. hmm. mana shu etapdan o'tkazib o'qituvchilarni tayyorlaymiz uh -huh. i man hozirgi o'qituvchilarga albatta mana shu etapdan o'tishini tavsiya qilaman hmm. qayerdan bu fikr keldi bu bosqichni qayerdan yaratdinglar bu bosqichni bilasizmi boshida faqat observation qilib demo qilardik keyin qarasak endi bu beсплатно hmm. mana eduationga rahmat manga selta o'qidim uh -huh. keyin tesol o'qidim te tranerni o'qidim kambridjdan hammasini olib o'zimizni madaniyatimizni olib bitta sxema qilib chiqdik keyin o'rgata boshladik orada o'nta kishini 5 beshtasi 6 kishi chiqib ketadi boshqa sentr специально kelib bizga tayyorlanib ketyapti keyin man aytdim yo'q значит biz bu yerga bir, bir narsa qo'yishimiz kerakki kontraktsiz hech narsasiz uni bog'lab qo'yaylik nima orqali halol va harom orqali hmm. ya'ni o'zi tushunadiki ey manga shu şu odam shuncha narsani berdi hmm. masalan seltaga ham trend trenergaham ham ham katta pul berib o'qiganmiz shu hmm. şu narsani shunday beryapmiz бесплатной значит agar u o'sha şey, yangi o'qituvchi şey, halol bilan haromni dinimizdan ozgina tushunchasi bo'lsa hmm. tashlab ketolmaydi hmm. demak ketgani yaxshi bo'lar ekan deb qabul qilaverasizlarda to'g'rimi ha endi u o'ziga bog'liq murod aka sizlarda o'qituvchilar bilan qanaqa vaziyat qanaqa qilib qabul qilasizlar yoki komandangizni qanaqa qilib tuzgansiz endi komanda asosiy to'qson to'qson besh foiz o'zimizni talabalar o'zlari tayyorlanib o'sha tayyorlanish paytida biza ko'z oldimizga ko'z ostida olib qo'yamizda demak yaxshi ketyapti a bunda o'qituvchilik bor chunki nimanidir misol uchun boshqa dugonasi jo'rasiga tushuntirayotgan paytda ko'rib olasiz unda bormi yo'qmi qilgan paytizda demak ko'rinadi o'sha jihati keyin topshirmasdan oldin unga taklif berib qo'yasizda ya'ni ertang nima imtihon bo'lyapti xudo xohlasa qanaqa rejalaring bor mana hozir institutda masalan chet ellarda o'qiyapsan ishlash nimang qanaqa sizda ya'ni misol uchun ham o'qib ham ishlash niyating bormi taklif bildirgandan keyin demak o'zi aytishadi misol yo'q qanaqadir planim bor rejam bor yoki ishlash niyatim bor sizda o'shandan hmm. keyin demak shunday boshlanadi bizada hmm. ya'ni ielts balni olgandan keyin albatta balliga no, ham qaraymiz ну qanaqadir agar u odamga ishonchingiz bo'lsa и balini birinchi martaga uncha katta ball siz kutgan balni ololmagan bo'lsa ham lekin baribir qanaqadir hmm. imkoniyatlar berib uni ishga olamiz hmm. endi ishni işte olgandan keyin albatta bir oy ikki oy uch oygacha u tekshiruvda bo'ladi ya'ni nazorat ostida bo'ladi nazorat deganimiz endi botir aka aytgandak demak ular asosan kiradi darslarga mm -hmm. ya'ni kattaroq ustozlarga o'zimiz aytamiz misol uchun qanaqa level dars berayotgan bo'lsa o'shanaqa mm -hmm. levelda demak qaysidir o'qituvchi ustozga olib mm -hmm. kiramiz keyin qaragin misol uchun ho'p o'zingdagi qanaqadir kamchiliklar bo'lsa agar s shu Yeah. asosiy uh, maqsad asosiy maqsad nimanidir o'rganish kerakda o'sha nimanidir emas endi o'sha sxema bo'yicha biz aytamiz misol san qaragin talab qanday bo'lyapti o'qituvchida hmm. endi hmm. birinchi navbatda e'tiborli shu e'tiborni birinchi navbatda biz talabga qo'yamiz endi hmm. chunki o'qituvchini bali sakkiz sakkiz yarim bo'lishi mumkin hmm. lekin yoki masalan hop yaxshi ma'lumotlar berishi mumkin foydali ma'lumotlar o'zi mana shu bosqichga qanday chiqqan bera olishi mumkin lekin talab qilolmasa hech qanday foydasi yo'q shu o'rinda ozgina ozgina shu yaxshi temada boshlanib ketib qoldida mana o'qituvchilarda o'zi qanaqa hislatlar bo'lishi kerak fikringlarcha endi mana endi biza mana o'rganib qolganmiz shu sohada yurganimiz uchun haqiqatdan hozirgi kunda mana eng katta o'qituvchilikni ko'rsatkichidan bittasi mana hozir siz ham aytyapti ielts bo'lib qolgan yoki toful bo'lib qolgan endi ielts popуляrni bo'lgani uchun ielts bo'lib qolganu u bitta ielts o'zi masalan o'qituvchilik uchun yetmaydi bu hamma bu fikrga hamma o'zi qo'shilishamiz endi yana qanaqa nima hislatlari bo'lishi kerak qanaqa качествоi deydi sifatlari bo'lishi kerak shu insonlarni o'qituvchilarn nima qidir nima qidirib mana topasizlarbotir akam halollik to'g'risida gapirdilar o'zi undan tashqari yana nima deb nimani ko'rgan xohlagan bo'lardinglar agar yoki aytaylik o'sha odamni ko'rmasanglar ham shu narsa bo'lishini xohlab turib ularni trening qildirtirasizlarmi nima o'qituvchi deganda kimni tushunasizlar qanaqa hisatli odamni tushunasizlar kvalifikatsiya ham shogirdlar shoshilmasligi kerak endi yosh ah. ustozlar yosh o'qituvchilar shoshilmasliki kerak masalan endi hozir balkim buni biznes qilib olganku so, misol hmm. ko'pchilik o'shanga demak ozgina qaysidir bir ustozni nimasiga ishlagandan keyin o'quv markazida tezgina o'zini bir nimasini yaratishga harakat qiladida lekin ustoz shogirdchilik bu mani fikrimcha necha yillar davom ettirish kerak chunki hmm. ular hmm. ancha muncha tajriba orttiradi buni orqasidan hmm. biza ularni kuzatamiz misol uchun man hamma xonalarda endi kamera qo'yganmizda kuzatuv kameralar qo'yganmiz demak ular hammasi xabardor ya'ni ham o'quvchilardan demak biza nazoratni talab qilamiz ham misol demak o'quvchini sonini ko'rish mumkin uda yoki o'qituvchini qanday dars o'tishi va hokazo demak o'sha yerdan demak kamchiliklar bo'lsa imkon qadar tezroq o'sha paytda o'zida ularga aytamiz misol mm. mana shunaqa kamciligim bo'lyapti ya'ni interaction yaxshi emasmi yoki talab uncha qilmayapsan yo o'quvchiga qarab ko'p kulyapsan yoki boshqa boshqa qanaqadir jihatlarni aytganda to'g'irlab olishga harakat qiladi ya'ni to'g'ri yo'nalish bo'yicha harakat qilamiz ikki uch oylab ularni tayyorlashga mm. endi kamida bu ba'zilar bir yil ikki yil tayyorlashga to'g'ri keladi ba'zilar ya'ni uqturaverasiz bitta narsanida ba'zilar bir martaga bo'lsa ba'zilar o'n martaga o'lmaydi mm. xullas asosiy demak eng kuchli tarafi o'qituvchini man o'ylayman bu o'z ustida ishlash chunki agar u bermoqchi bo'lgan narsasi o'zi uyda agar masalan uni ko'rib chiqmagan bo'lsa yoki ustida ishlamasa agar yillar davomida u narsa eskirab qoladi beradigan narsasi qolmaydi uni doimiy tarzda ustoz bo'lgandan keyin endi masalan beradigan vazifasini bizar beradigan vazifani o'quvchini vazifasini o'zimiz uyda qilardik qaysi hmm. yo'llarda qiladigan bo'lsak o'sha yo'llaridi tushuntirardik qaysi effektiv yo'llar bo'lsa o'sha effektiv yo'llari mana shunday qilsang san olib bilasan mana shu ya'ni xullas qirqta savoldan kam chiqarasan san agar mana shunaqa etaplardan o'tsang hmm. agar ya'ni mana shunaqa nima deydi ko'proq ustida ishlash topqir bo'lish kerak ko'proq harakat qilish kerak uyda yoki o'sha internetlardan har xil ma'lumotlar olib o'quvchilarga berishga keyin talab chunki bergandan keyin talab qilmasangiz endi manga birinchi o'rinda shu talab chunki o'quvchi talabi sus bo'lsa agar u qoniqa veradi misol uchun o'quvchisi qanaqadir javob bersa u qoniqadiu lekin o'zing shunaqa javob berishdan qoniqarmiding deb ustozga aytamanda misol mani o'quvching shunaqa javob berdi san unga to'qson foiz deb beryapsan manga lekin men ko'rdim unida nazorat qildim lekin bu to'qson foiz emasmi albatta mani nazarimcha mani ekspertationm bo'yicha bu ellik foiz qirq foiz san nima uchun uncha ko'p baho qo'yapsan san bir tasavvur qilgin san misol sakkiz olishingdan oldin shunaqa javob bersang hop san o'zing qoniqarmiding shu narsadan ya'ni talabni juda baland qo'yish kerakda ustoza talab qanchalik uh, baland qo'yadigan bo'lsa agar o'quvchi o'shanga o'sha ekspektationga mos javob berishga tayyorlab kelishga mm harakat -hmm. qiladi o'shanga ustoz olishga demak albatta man ko'p chetdan olmayman oladigan bo'lsa ham u bilinadi misol uchun u nima uchun ishlayapti endi misol uchun hop maktabda kelib ketadigan bo'lsa hech sizga ko'rinmasa mm -hmm. kirmasa ya'ni o'zini i katta ustoz deb biladigan bo'lsa bunaqalar uzoq ishlaolmaydi mm -hmm. albatta keyin bizda shunaqa bir sistema bor ya'ni har bir gruppani imtihon qilib turamiz bunga mas'ul bir shaxslar bor misol yosh o'qituvchilar bilan demak o ishlaydigan yana qo'shimcha mandan tashqari misol ular har kuni har kuni ikkita gruppani imtihon qiladi kimnidir xullas o'quvchisi navbati erta keldi ertaga demak shu o'qituvchimiz imtihon qiladi shuni o'quvchilarni foiz qo'yib olib kelib beradi manga albatta o'quvchini ko'rsatgan natijasi o'qituvchini ishlagan ishi iş, ya'ni natijasi u yeah. nechadir foiz oladigan bo'lsa demak o'qituvchi mana shuncha foiz unga mehnat qilyapti yeah. talabi demak shunchalik bo'lyapti xullasda yeah. misol mana bugun misol demak listeningdan qaysidir talabalar qirq ellik foiz qilgan bo'lsa demak o'qituvchi ham mehnatisuh yeah. shunga yarasha bo'lgan to'qson sakson yuz foiz o'quvchisi olayotgan bo'lsa demak talab qilib bilgan boladanda yeah. yeah. talab qilib bilgan tarjimasi yuz foiz to'qson foiz beradigan bo'lsa uni chaqirib albatta rag'batlantiramiz o'qtuvchini <laughs> juda yaxshi mana qaragin demak sani shogirdlaring yosh bo'lsang masalan talab qilib bu o'quvchidan olib bilibsan shuncha narsani mana <laughs> ekspertimiz xullas kirdi imtihon qildi ma'qul manga olib keldi manga ham ma'qul misol uchun imtihonlarda o'tyapti asosiy narsa mana shu xullas o'quvchilarni nazoratini kuchaytirishimiz kerak ustozni uzı o'ziga topshirib qo'ysangiz uni uch oy to'rt oyga bir agar nazorat qiladigan bo'lsangiz agar nazorat qo'ldan ketadi keyin kech uç bo'ladi keyin o'quvchi orqaga qaytmoqchi bo'lmaydi уже misol hmm. uchta levelsan past darajang ekan hmm. ya'ni qaysidir levelni o'qiyotgan bo'lsa yo' sani уровениng apr emas sani уровенing darajang sani elementary desa agar u yerda ota onam norozi bo'ladi o'quvchini uç o'zi norozi bo'ladi hmm. uch oy to'rt oy man to'laganman shu уровенga chiqqanimgacha desa agar уе o'qituvchi bu yoqqa albatta aybdor bo'ladida o'shanga mana shunaqa jihatlari juda ko'p narsaga e'tibor berish kerakda shu ustoz tanlashda o'sha chun birinchi nazorat qilib o'zimizni mana shu kuchli deb bilgan pedagogik nimasi bor psixologiya o'quvchilarni qiziqtirib biladigan ba'zi o'qituvchilar borki qiziqtirib o'quvchini qiziqtirib biladi unda qanaqadir bir san'atda ya'ni Allah Allah. ha har bir darsi xuddi bir nima deydi yangi darsda yangi darstay, de, ha bir xilma keyin o'qituvchini asosiy roli bu dars o'tish emas endi bu maktab emasku hmm. agar biz shuni agar har kuni dars emas har kuni imtihonday qiladigan bo'lsak ya'ni, yani misol uchun har kuni haftaga bizda olti kun dars olti kun olti kun dars olti kun imtihon topshirsa bo'ladi izo vasqi berildi ertasi kuni imtihonga tayyorlanib kelyapti u natija shunaqangi chiroyli bo'ladi natijaga keyin kafolat bersa bo'ladi lekin agar agar shu narsa qilinmasa agar ya'ni o'quvchini mioliga ya'ni leksiya o'tilsa yiliga masalan nima deydi oyiga bir ikki oyga bir imtihon qiladigan bo'lsa agar u bir oy ikki oy orqada qaytishga to'g'ri keladi baz ya'ni nazorat qilib nazorat albatta nazorat albatta nazorat qilish kerak sizdachi qanaqa mana o'qituvchilaringizdan nima xissatlarni kutasizlar nimani nima xohlaysiz mana murod akamizni tushunishim bo'yicha o'zlari e, tarbiyalab chiqarar ekanlar o'qituvchilarini siz ko'chadan ham olar ekansiz o'qituvchilarni chunki nima qidirasiz ko'rgan narsani o'sha hmm. etaplarni bera oladi o'qituvchida shun epe shunaqa sizda kitoblar bilan tanish kitoblarni qaytib o'qishga hojat yo'q o'sha kitoblarni o'zini o'quvchilarga biz qanday yo'nalishda ularga tushuntirgan bo'lsa o'sha yo'nalishda tushuntirib ketaveradi ya'ni katta ustozdan olgan narsasini o'quvchilarga tadbiq qiladi bilasizmi birinchi navbatda qanaqa hislatlar bo'lishi kerak o'qituvchida murod akam to'g'ri aytdilar talabchan bo'lishi kerak demanding bo'lishi kerak va ikkinchi biz albatta o'sha şey maintain the mantanbolalardi tarbiyani ushlab turadimi yo'qmi biz fast educationda aytganmiz birinchi tarbiya keyin ta'lim agar hmm. tarbiya bo'lmasa gruppada hamma kuchli bolalar bo'lsa o'qituvchi ham kuchli bo'lsa lekin o'qituvchi gapirayotganda hamma birgalikda gapirsa hech kim hech narsa olmaydi hmm. tarbiyaga juda katta qaraymiz keyin uchinchisi o'sha imparting skills. yani bera oladimi yetkaza oladimi yo'qmi shunaqa nimalar bor masalan yosh lekin shunaqa hayotiy qilib misollarni beradiki bolalar o'zi kirib ketadi ichkariga uh, kitobiy bu bokish emas to'rtinchisi uh, uh, o'sha şey, uh, har bitta xodimimizdan o'qituvchilardan sns javobgarlik qilsin uh, har bitta qilayotgan ishiga javobgar bo'lsin qani uh, qancha o'rgandi bizda uh, ham şey masalan fa o'sha ekzamen bor ekzam department bor ular umuman uh, o'qituvchilar bilan aloqasi yo'q ular ekzamen oladi отчетi keladi ikki xil отчет keladi bitta отhot masalan studentni ballari pastida gpa chiqadi o'qituvchini nimasi overall balli ko'rsatkichi overall hmm. ko'rsatkichi chiqadi hmm. o'sha orqali biz o'qituvchilarga значит qo'yamiz qaytadan tayyorlaymiz hmm. ularni agar zo'r bo'lsa albatta uni qo'shimcha rag'batlantiramiz va hmm. o'sha narsa sistema ishlab kelyapti ho'p shu joyida o'qituvchilarga <many>, qo'yilgan talablar bo'ldi ya'ni bir o'qituvchini tayyor deb bildinglar uh, man o'zim samarqandga buxoroga va imtihon o'tkazishga borganimizda birinchi narsa misol uchun taksistga taksiga o'tirib taksistdan so'raganmiz misoluchun samarqandda fast education desak qayerda u deb so'ragan birinchi o'sha botir aka a botir akami deyapti deyaptida fast education botir aka ya'ni uh, buxoroda ham xuddi shunaqa narsa bo'lgan uh, murod akani markazi desak kim murod aka degan jo'rayev domla yani, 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 de ha jo'rayev domlami ya'ni ikki xil brend yaratgansizlarda yana o'zinglarni bittasi o'quv markazi nomi bo'lsa ikkinchisi o'qituvchini nomi viloyatlarda o'zi ko'p shu narsaga e'tibor berganmiz o'qituvchilarni nomi ya'ni markazdan ko'ra nomi hozirgi paytda sizlarda ikkalasi ham balansga chiqqan undan tashqari o'sha vaqtda ya'ni faqat o'quvchilar kelib man botir akada o'qiyman yoki man faqat jo'rayev domlada o'qiyman deb aytgan vaqtda bu yoqdagi o'qituvchilaringlarga ham o'quvchini taqsimlab berish qanaqa tartibda bo'l ya'ni o'quvchilarni qanaqa qilib shunga ko'ndirish ya'ni yo'q man faqat botir akada bo'lsa o'qiyman bo'lmasa o'qimayman deb shunaqa chunki физический o'zinglarni imkoniyatinglar juda ham ko'p qamrovli o'quvchilarni o'qitish uchun ya'ni sifat tushib ketishi mumkin shunaqa vaziyatda nima ish qilib ya'ni o'qituvchilaringlarga ham o'quvchi berib ya'ni o'zinglar ham dars o'tib yuzi bo'lib markaz yuzi bo'lib turgansizlar qanaqa tartibdadboir akaam minglab o'quvchiga dars bir yuzlari o't olmasalar kerak man lekin qaysidir darajaga o'quvchi yetib kelgandan keyin siz olishga majbursiz chunki shunaqa qib baribir ota onalarga aytib olamizki biz ham nazoratda bo'lamiz ham ieltsga kirgandan oldin yoki ieltsga kirgandan keyin bizni nimamiz boshlanadi ularga ya'ni misol uchun writingni yoki spekingni alohida misol man o'zim haftada uch marta eng kamida ikki marta olaman bitta gruppani u qaysidir etapga chiqqandan keyin o'zimni o'tadigan narsalarni ya'ni o'sha tastu bo'yicha tasta bo'yicha tushuntirib bo'lganimdan keyin keyin yana o'qituvchilarga vasha beriladiki ana endi sizlar bir oy ikki oy doan davom ettirganimcha shuni puxta puxta qilib mustahkamlash olasizlar ya'ni o'quvchilar endi mana shu o'rgangan narsasini endi demak qog'ozda yozib sizga topshiradi siz nazoratini qilib to'g'rilab nima kamchiliklar bor keyin ya'ni yaxshi qaysidir etapga chiqqandan keyin keyingi etap boshlanadi ya'ni masalan task ikki bo'yicha agar esse yozish bo'yicha agar o'quvchi hali to'rt yarim bo'lsa unga tastian boshlash kerak emas yoki teskarisi misol hmm, e hmm. ya'ni etaplar mana shunaqa qilib etapqiib qo'yganmiz yani a ya'ni demak oxirgi etapda ham baribir nazorati sizdan o'zizdan o'tar ekanda baribir man misol uchun dars berish jarayoni mana shunday boshlanadi ya'ni qaysidir hmm. oydan keyin balkim to'rt oy balkim besh oydan keyin <coughs> boshlaymiz mana shu o'quvchilar bilan haftada ikki marta uch marta dars osh ya'ni o'quvchilarga talab qilib qo'ygansizlar ma'lum bir darajaga yetgandan keyin h narsa ayia ya'ni misol uchun biz nimaga erishgan bo'lsak mana shu komandamiz bilan erishganmiz man bir o'zim erish olmaganmanuncha o'quvchiga dars berish imkoniyati ham yo'q agar bo'lganda ham bu sifatsiz bo'lardi albatta hmm. hmm. misol uchun siz kirib olib faqat dars beradigan bo'lsangiz u har zamonda agar kimdir sizni chaqirsa yoki qanaqadir narsalar chiqib qoladigan bo'lsak edi butun markazda siz misol uchun javobgar bo'lganingizdan keyin albatta faqat dars berish bilan vaqtni o'tkazolmaysiz buncha o'quvchiga albatta bu narsa ulgurib bo'lmaydi sifat tushib ketadi sifat endi o'quvchiga endi o'qituvchilar demak biz nimaga erishgan bo'lsa mana shu o'qituvchilar mana shularni demak hop mehnati evaziga bo'lyapti mana misol uchun hop san eshitib kelgansan qanaqadir natijani mana shu natijani mana shu ustoz chiqargan biz yordam berganmiz faqat unga a yo'naltirganmiz nazoratini qilganmiz lekin bu mani mehnatim emas faqat to'ppa to'g'ri sizda bizda ham shunaqa murod akam aytganda hammaga ham dars bera berd bizda ham ma'lum bir darajada kelganda uh, masalan oldin c one c to hammasini o'zim o'tardim hozir sistema boshqacha bo'lgan c oneda е boshqa shogirdlar dars beradi <laughs> <laughs> albatta c two ga o'tayotganda ular reading listeningni yaxshilab berishadida keyin man riytingga olaman Hmm. raytingni tushuntirib nima qilib beramanda keyin yana bir oy shogirdlar olib общий hammasini intensivni har kun chaqirib ishlab keyin ekzamenga yuborishadi mana hmm. oxirgi rezultat bolalar olgan rезультатlarni murod akam aytgandek bu bitta botirni rezuльтатi emas u hmm. yerda butun jamoa man nafaqat o'qituvchi mana call center masalan telefon qilib ota onasiga tushuntirishi u ishini qilmasa yoki smsimiz bor ikki besh yuboradigan uni ham ta'siri bor har mm -hmm. bir kishi ishlaydi har bitta bola uchun mm -hmm. telefon qilib ota onasidan so'rab turuvchi alohida insonimiz bor telefon qilib ha bolangiz dars qilyaptimi nima muammo nima qilib beraylik yoki <laughs> yok masalan english papa papamama bor bizda biz boshida biz ah, ah. boshlaganimizda akademik advisor bor edi keyin butun o'zbekistonda akademik support rivojlanib ketdi man ah. aytdim yo'q fast boshqacha şey bo'lishi kerak dedimda de. <laughs> english papa english qildik bitta o'qituvchi ayol bitta o'qituvchi erkak o'tiradi ya'ni ota ona bolasiga qanday mehribon xuddi hmm. shunaqa o'tiradida bolalar hmm. keladi ularga yarim soat tushuntirib beradi va uni yana bitta vazifasi bor Hmm. ya'ni cheking protsess hmm. progress checking deymiz hmm. bular ota onasini chaqiradi hmm. bolasi bilan oldida test qilib bilimini tekshirib beradi keyin o'qituvchisini chaqiradida mana bolangiz b nda o'qiyapti haqiqatdan ham b on yo'q buni hmm. darajasi pastroq ekan desa o'qituvchi yana ishlaydi uni ustida ya'ni bu o'qituvchi ham kontrol qiladi xohlagan yani ota ona shunday keladi bolasini olib keladi ular bilimini ota onasini oldida tushuntirib beradi hamma aspekt bo'yicha progress checking o'sha aniqlab beradi ota onasiga aytamiz mana shu narsa bor xohlagan paytingiz keling faqat bir kun oldin registratsiya qilasiz telefon qilib keling bir oyda o'n marta kelasizmi o'ttiz marta kelasizmi bu sizni ishingiz lekin mana shu insonlar sizlar uchun ishlaydi mana qulaylik qilib qo'yganmiz ya'ni bu bu yerda ota onani ham to'g'ridan to'g'ri jarayonda ishtirok t jarayonda ishtirok etyapti ota ona o'zi ham shun aa huda ota ona keladida ha ota ona bolasini oldida mana masalan bolam qanday bo'lyapti degan savolga javob bu qanday o'zgarishlar bor desa bu progress checking har kuni ota onalarni chaqirib bolasi bilan tekshirib berib beradi bitta qog'ozni masalan ota onaga beradi bitta o'qituvchisiga beradi mana shu bolangda shu shu kamchilik shu bilan ular o'rganib ketaveradi va ota onaga bo'lgan ishonch ko'payadi ya'ni, de, boy, boy, uh, uh, yani bu yerda ota onalarni mavzusi ochilganiga boya murod akam ham aytayotgandilar ingliz tili o'rganishda ham boshqa fanlarni ham o'zini o'rni bor deb ya'ni ingliz tili bu faqat bitta ingliz tili bilan cheklanib qolmasdan boshqa fanlarni ham ya'ni shunaqa ota onalar bor deb aytayotgandingiz boshqa fanlar maktabda o'qish yo'q faqat ingliz tilini o'rgansin ertaga tarjimon bo'ladi bueno. yoki boshqa logistikada ishlaydi boshqa ish qiladi bo'ldi ingliz tilini o'rgansin deydi ieltsni olsin deydi lekin ieltsni olish uchun ham shu dunyoqarash bo'lishi kerak tushuncha bo'lishi kerak ya'ni boshqa fanlardan ya'ni savollari ham o'zi har xil yo'nalishlar bo'yicha tuziladi o'sha yo'nalishlarni ham baribir bilmasdan turib ingliz tilida ularni keyin tushuntirib berishi qiyin bo'ladi o'shanga ota onalarga sizlarni o'quv markazinglarga farzandini olib kelishdan oldin qanaqa nima deb maslahat berasizlar o'zi ya'ni farzandini tayyorlab sizlarni o'quv markaziga tayyorlab olib kelishni deylik qanaqa tartibda tayyorlashini maslahat bergan bo'lardinglar endi albatta ota onalar ko'pincha olib keladi o'quvchini o'quvchi misol yosh bolalarni desak agar hmm. uchinchi sinf to'rtinchi sinf beshinchi sinf olib kelishadida de lekin bizda asosan to'qqizinchi sinfdan boshlanadi hmm. keyin uchinchi sinf bolaga biza beradigan maslahatimiz bu maktabini to'g'ri o'qisin hmm. yo bir yaxshi maktabga olib borib qo'ying misol hmm. shunaqa e, bir yaxshi maktablar bor misol o'quvchilar keladi haqiqatdan ham natija juda chiroyli ko'rsatadi oxirida chunki hamma fanlarni juda chiroyli egallagan fanlarni o'rni juda katta chunki o'quvchi akademik englishga o'tgandan keyin generalga misol uchun ko'chada gapirib yurish uchun shart emasdir balkim biologiya yoki geografiya bilish hmm. lekin u akademikga kirgandan keyin albatta qaysidir o'sha har bir maqolada o'ziga yarasha dunyoqarash talab qiladigan joylari bor hmm. to'qson foiz bolani tushunishi bu boshqa fanlar yoki o'sha dunyoqarashga qarashiga bog'liq qolyapi misol o'sha yuqoriroq kitoblarga ielsdan oldin beriladigan to'rt beshta işte, yaxshi kitoblar bor ularga albatta o'quvchi ham biologiyadan ham geografiyadan tarixdan ximiyadan mm -hmm. ham fizikadan ham hammasidan ma'lumot bor ilmiy ko'p chiqadi u ilmiyni o'quvchi tushunmaydi umuman yoki tastmanda qanaqadir agar bir diagramma tushsa u bola umuman qotib qoladi tushunmaydi hech narsani mm -hmm. o'shanga demak maslahatimiz asosiy birinchi navbatda birinchi etapga o'quvchini to'qqizinchi sinfgacha agar op ingliz tiliga to'qqizinchi sinfdan olib keladigan bo'lsa akademik shu inglish o'rganish uchun birinchi navbatda shuni bazasini chiroyli qilib qo'yish kerak maktabda ingliz tilini yaxshi o'rgatadigan maktablar bor yoki fanlarni juda chiroyli o'tadigan maktablar bor ko'p bunaqa maktablar talab qilish kerak ota onalar bizga masol olib kelgandan keyin talab qilishadi lekin uni bazasi yo'q u yiz tushunmayapti chunki uni fanlari yaxshi emas hmm. uni so'rasak fandan misol uchun endi maktabda to'rt oladigan o'quvchi endi bu haqiqatdan ham to'rt emasdau uch ham u o'shanga demak bu judayam katta ta'sir qilyapti mana shu narsa u uchun yoshlarni olib kelganda man ko'pincha maslahat beramanki maktabini chiroyli qilsin xotirasini kuchaytiradigan bir qanaqadir hmm. hmm. ko'proq ko'proq kitob o'qishiga maslahat berish kerak badiiy kitoblar juda ko'p badiiy kitoblar ko'p o'qishi kerak chunki bolalarimiz tasavvur qiling o'zbek tilida yoki rus tilida badiiy kitob o'qimagan hmm. ingliz tiliga kelib masalan bitta passada to'qqiz yuzta so'z yoki uh, mingta so'zgacha bo'lgan nimani tarjima qilib so'zni bilsa ham cognition cognitive understanding yo'q chunki u kishida habit <laughs> of reading yo'q botir aka mana shu narsa tushib ketgan bilasizmi hozir judayam tushib ketgan ya'ni kitobxonlik yo'q badiiy kitob to'g'risini aytsam mana sizlarda ham bir marta shunaqa bo'ldi sizni bitta o'quvchingiz shogirdingizni darsiga kirib qolganida shu narsani ko'rganman endi mana iltsda to'g'ri o'zinglar bilasizlar hayotdan olib savollar berilgan bo'ladi u bu holat olib o'sha holat bo'yicha dialog bo'ladi yoki masalan shu holat bo'yicha o'zingni fikringni bergin deydi masalan advantage to'g'risida diadvant to'g'risida gapirgin deyigan joylari bo'ladida o'shanda bitta shogirdingizni darsda shunaqa narsa holat bo'lib qolganmanki suhbat ketyapti mana shu mavzuni tanlashgan ingliz tilini o'rgatish o'rniga o'sha mavzu o'zi nimaligini tushuntirishiga to'g'ri kelib qolyaptida ya'ni hmm. insonga bor 'shunaqa bo'lib o'shaning uchun hozir mana siz aytayotgan boshqa fanlarni ahamiyati deganingizda hozir mana oyla, o'ylab qoldim haqiqatdan mundoy o'ylab qarangiz ieltd ham yuqori ball oladiganlar kim tagini mundoq borib surishtirsa dunyoqarashi kengroq bo'lgan ko'proq mavzu o'qigan fikrlashi doirasi keng bo'lgan bolalar bo'libchiqyaptida shunaqa bo'lii ko'proq terminlarni biz o'ratyapmizda bolalarga dunyoqarash juda keskin oshyapti bolalar ielt olgancha boru son bilmasa misol uchun bilmaydi bilmaydi uni siz tushuntirib berishingiz kerak uni lekin sizni qiladigan ishingizdan bu уже ch qo'shimcha bo'lyaptida qo'shimcha misol uchun ho o'nta tekstni masalan agar ko'rib chiqiladigan bo'lsa o'qituvchi ulgurmayapti buncha narsaga chunki har birini ichida tushuntiradigan narsalar bor albatta ustozdan so'raydi masalan mana bu termin nima u uchun siz tushuntirib berishingiz kerak ochib berish kerak kerak bollarga mana shu boshida ikki ming beshinchi yillarda dars berganimizda man eslayman mavzu grammatika o'sha paytlar ko'proq grammatika bes bo'lgan grammatikani shunday ingliz tilida chiroyli qilib tushuntirib berardik bolalar tushunib ketardi hozirgi davrda ba'zi bir gruppalarda hammasida emas ba'zi bir gruppalarda birinchi o'sha mavzuni o'zbek tilidagi yoki rus tilidagi ekvivalentini tushuntirasiz oh, keyin inglizcha variantini tushuntirasiz chunki o'sha baza yo'q hozir buni shunday tushuntirasiz hmm. ular umuman tushunmaydi chunki masalan boshida dars berganlarimizda inglizcha ma'lum mavzuni o'tayotgan bo'lsa ha bu o'zbek tilida bu mavzu bu rus tilida bu bu mavzu deb bolalar o'zi aytardi hozir masalan mavzuni yozamizda o'zbek tili qanaqa bu mavzu o'tganmisizlar desa yo'q rus tilida nimai yo'q keyin o'sha gruppaga qarab majbur me bo'lamizki birinchi o'zbek tilida ozgina tushuncha berib o'zbek guruhi bo'lsa keyin o'zbek tilida gaplar tuzib hmm. keyin ingliz tilidagi grammatikasini o'tishga harakat qilamiz chunki baza yo'q yo'qda hmm. fikrlashga nima yo'q yo'q ha chunki hech narsa yo'q masalan bitta narsani aytsangiz hayolingizda keladi hmm. masalan apple desangiz hammani xayoliga keladi ha bu olma biron nima eshitmagan narsangizda u hayolda yo'q vakuum hmm. bor buhlik hmm. tarjimasini bilsa manos, manos, manos. ham ma'nosi nimaligi bila qaimaligi bilmayd gapni qo'shyaptiu bolalar lekin comprehension lekinbo'lmayaptida nima demoqchi tushunmayapti shu ma'nosi tushunmayapti to'g'ri tusmayapgapnia ma'no chiqmagandan keyin albatta savol o'sha yerdan beriladida ko'pincha qaysidir bir qiyinroq joydan berilsa agar o'quvchi olyai ololmayapti to'ppa to'g'ri buni sababi nima bizada maktablarda fanlarni sifati tushib ketayotganligidan sabab bo'lyaptimi yoki bolalarda bo'lyaptimi bu narsa nima deb o'ylaysizlar i buni yechimi qanaqa endi ikkalasiga ham ikalasig maktablar ochig'ini aytish kerak ko'p maktablarda talab avvalgidak emas tushib ketgan bizani o'zimizni bolalar ham misol uchun maktab o'qiydi maktabda mana shu narsani birinchi ko'tarish kerak maktabdagi maktabni rolini avval biza o'qigan paytda bu boshqa narsa edi edijud albatta biz misol uchun man turlitseyda o'qigan bo'lsam agar u yoqda juda katta dunyoqarash juda katta bir baza bilan chiqqanmiz juda katta faqat shu maktablardai o'qish orqali bo'lganmi shu narsa mana badiiy kitoblar ko'proq fanlar o'qish orqali chiqqanmi shu dunyoqarash endi ha endi o'qituvchilar ham endi xolis bir dars berishlari ham misol uchun boshqacha bo'lgan manimcha shunday deb o'ylayman chunki hmm. ko'pman bolalarga savol bersam ular na tarixdan xabari bor na boshqasidan endi albatta kursga borib o'rganyaptida ko'pchilik hmm. mana shu narsa ta'siri juda katta bo'lyapti shu til o'rganishda işte, hmm. ham tilni ichida hamma fan borda albatta hmm. hamma fan bor nima maktabni rolini deganda asosan o'qituvchini rolini ko'tarish kerak masalan afsus mana biz ham hammamiz mana murod akam men o'qituvchimiz lekin maktab o'qituvchilariga bo'lgan hurmat qolmagan hmm. o'qituvchilarga sharoit qilib berish kerak ular o'z us ustida ishlashi kerak a sharoit bo'lmagandan keyin agar o'qituvchi ustida ishlamasa bu yoshlarga nima bera oladi hmm. ta'lim bugungi dunyodagi barcha muammolarni yechimi hmm. agar biz o'qituvchiiga sharoit qilib ular ilmiy ish research qilishga imkoniyat qilib bermasak ularni boshqa narsa bilan band qilib qo'yadigan bo'lsak bu o'qituvchilar yoshlarimizga nima beradi hmm. biz o'qituvchilarni hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak Men hmm. ba'zi bir voqealarni oxirgi paytlarni ko'ryapmiz e, student o'qituvchiga o'quvchi o'qituvchiga qo'l ko'taryapti nima gap bu biz ham masalan o'qigan paytimizda o'qituvchi to'g'risi urardi hmm. shalloq yeganmiz lekin biz ota onamizga kelib biron marta aytmaganmiz и ota onamiz ham e bizga urushgan biz bilganmiz aybdor bo'lganmiz tan olganmiz a biz yoshlarga shunaqa freedom berib qo'yyapmizki freedom berish mumkin ertaga uni tortib ololmaysiz endi nima deydi erkinlik bilan javobgarlik ham teng kelishi kerakda manimcha albatta albatta o'qituvchiga qanaqadir nima bo'lishi kerak to'g'ri boshqa davlatlar rivojlangan davlatlarni sistemasini olib kelmoqchimiz lekin qanchalik u bizni madaniyatimizga kalturga kulturamizga to'g'ri keladi masalan o'sha selto o'qiganda boshqa o'sha metodikasini ko'pini man fast edun ishlab ko'rganman vaholanki yuz foizdan manga qirq foizi bizni xalqimizga to'g'ri keladi hammasi ham to'g'ri kelmaydi chunki u yerda bolaga juda ham rapport deydi ozodlik berish kerak unga qanaqadir oldiga borishga ham tik turolmaysiz hmm. selt sistemasi bo'yicha yonida hmm. ham pastroq bo'lib gaplashishingiz kerak hmm. bunaqa слишhkом freedom ozodlik man o'ylamayman berish kerak deb bo'lmasa o'qituvchilarni hozir huquqini kamaytirib studentlarnikini o'quvchilarnikini ko'paytirsak hmm. bu katta disbalansga olib keladi hmm. hmm. ya'ni bu yerda o'qituvchini darajasini tushirib yana undan talab qilib olish qanday talab qilish mumkin mantiqqa to'g'ri kelmadigan narsa mana yaponiyada mana rivojlangan davlat yaponiyada maktabni tozalaydigan mana o'sha best roomlarni tozalaydigan studentlarni o'zi tozalaydi mana bizni studentimizga shunday olib bitta tozalang desangiz tozalaydimi tozalamaydi lekin yaponiyada shu ushlab qolinganku ya'ni har bir kishi o'zini ishiga javobgar bo'lishi kerak biz har bitta bolani javobgar qilib katta qilishimiz kerak aytgancha yaqinda anna bilan haspr bilan mana shu mavzuda ozgina gaplashib qoldik manimcha shu mavzumizdan bitta qismi ham bo'ldi mana o'zbekistonda shunaqa ekan mana treningl o'tkazib yurganimizda eng ko'p savol beradigan qismlar то ajablanarli ularga masalan chet eldan kelgan o'qituvchilarga ajablanarli qismi nimaki o'qituvchini qanaqa o'quvchini qanaqa qilib jazolashimiz <laughs> mumkin deb gapirishadi deb so'raydi ekan ko'p o'qituvchi shunaqa so'rayrekan endi to'g'ri bizani nima deydi jazolash endi qanaqadir ham bilmayman o'quv madaniyati madaniyatimizda bo'lsa kerakdir endi chet ellikda ularni fikri bo'yicha manga yoqqan joyi masalan o'sha bildirgan fikrlarni ichida aytilgan narsalarni ichida bo'lgan narsasi aytyaptiki o'quvchilarni jazolash emas ko'proq javobgarlik hissini ko'tarish kerak deydi ya'ni o'quvchi o'zi tushunib anglab yetishi kerakki что bu o'zi uchun o'qiyotganligi что bunga kerakligi bu olmoqchi bo'lgan natijasi ota onasiga emas o'ziga emas ey ota onasiga emas birovga emas bu o'zi uchun o'zini kelajagi uchun muhimligini yetkazish kerak o'shani uchun shunaqa darajada ishlash kerak degan ma'noda fikr bildirundilarda judayam mana shu fikrga nima deydi deydioz aytganimdek javobgarlik hissini ko'tarish kerak degan narsa juda judayam bir yaxshi nima qilib qoldida mana shu yoqdi shu fikrlari o'shanga nima deb o'ylaysizlar qanaqa qilib shu javobgarlik hissini ko'paytirsa bo'ladi o'quvchilara o'zinglarda bir duch kelganmi shunaqa man bo'lganmi shunaqa qiyin studentlar bo'ladiyu umuman gap solmaydigan umuman hech narsaga qo'l qo'l urmaydigan bo'lib qoladimi shunaqa holatla bo'ladi nima qilasizar shunaqa holatda bilasizmi yoki ota onalar bo'ladi bir xillarda mana bolalarni tashlab ketdi nima qilsanglar qilinglar deydi tarbiyasi bilan ham shug'ullaninglar deydi nazorat bilan deydi o'shanda nima nima birinchi bizda shunaqa sistemamiz bor vision board degan narsa bor vision board kelajakda kim bo'lishi haqida har bitta o'rganuvchi student yozib chizib kelishi kerak vision board o'zini o'n yildan keyin yigirma yildan qayerga ko'radi nima o'qiydi maqsadi nima hamma olib kelib o'sha vision boardni prezentatsiya qiladi va biz bolalarga aytamizki mana shuni endi uyga olib borib room, personal rominga -e yopishtirib qo'yasan u yerda masalan shunaqa joylari borki bola masalan si, ieltsni olyapti keyin yaxshi universitetga kiryapti keyin ota onasini makkaga olib boryapti keyin bolalari bo'lyapti o'zini oilasi hammasini shu stepsda chizib chiroyli qilib ko'rgan keyin biz bolalariga aytib bering deymiz aytib berishadida de. keyin hozir siz qayerda deyman Hmm. mana shu vision bortda qayerda turibsiz voy hmm. u sizgii aytadiki man mana hmm. man man, bu yerda значит buni uyga borib qo'yasizda har kuni ko'rasiz har kuni o'zizdan so'raysiz man qayerdaman endi qayerga borishim kerak nima qilishim kerak deb bolalarga shunaqa qilib motivatsiya beramiz hmm. masalan uch oyda kvotada bitta vision board. hammaga aytamiz vision bordni chizib ingliz ay tilida aytib beradi va konkurs qilamiz eng hmm. kimniki chiroyli ma'noli bo'lsa o'shanga hmm. alohida sovg'a beramiz yaqinda oksford xalqaro maktabida ham xuddi shunday qildik va bolalarni уже to'g'ri hammasida o'zgarish bo'ldi deya olmaymiz hmm. Nu bir foiz bo'lgan bo'lsa ham man xursand chunki hmm. o'zgartira oldik ozgina bo'lsa ham chunki ular o'zi anglab oldi chunki hozirgi masalan 9. Inci, 10. sinf bolalar 11. birinchisinf ko'plari hali qaysi universitetga kiradi hali nima qilmoqchi maqsadi yo'q aimless, maqsadsiz a vision bord orqali ular uji kelajagini ko'ra olyapti vision qila olyapti mana hmm. shu masalan bolaga directly, primoy aytib desangiz bunaqa qilib bunaqa qili qilmasligi mumkin lekin mana bunaqa mashq orqali berganimizda ta'siri ko'proq bo'ladi sizni qanaqa roesam deydiyu muammoli o'quvchilar bilan nima qilasizlar qanaqa ish qilasizlar endi botir akamni gaplari juda to'g'ri ya'ni motivatsiya ko'proq berish kerak buni bir marta bersangiz bir haftaga motivatsiyangiz yana kuchsizlanib qoladi yana berish kerak emas xullas motivatsiya ana shunaqada ya'ni ko'proq doimiy tarzda lekin endi ochig'ini aytish kerak masalan har kunlik darsda o'quvchi har kun darsga emas imtihonga tayyorlanib kelish uchun bo'ladigan vaziyatda ko'pchilik o'quvchilar shu narsaga qiynalib qolyapti baribir endi asosiy maqsad har kim ham yetti sakkiz soat o'tira olmaydi o'tirish endi asosiy biz o'rgatishimiz kerak bo'lgan narsa manimcha ularga o'tirish madaniyatini o'rgatishimiz kerak o'tirish qanday qancha o'tirish kerakligini и shunga qanday sabr qilishni qanday sabr qilishni mana shu narsagada ya'ni Uh, endi qanday misol bizni o'zimizni bolalarimiz ham endi fikrlari o'zgarib turadi misol biz qaysidir universitetlarga kirishni tavsiya qiladigan bo'lsak ular dugonasi kijorasidan boshqa bir universitet haqida nima qilishadi yoki masalan qanaqadir o'qishga bo'lgan agar qiziqishi kam bo'ladigan bo'lsa ularga qiziqishni orttirish uchun faqat motivatsiya bersangiz ham u narsa vaqtinchalik boi qolyaptida o'shanga endi orqaga yo'l yo'q deganday ba'zan shu nima deydi ularga to bir ritmga tushgancha nazoratini kuchaytiramiz to bir ritmga tushgancha ba'zi bolalar bor boshida qaysarlik qiladi boshida endi o'rganmagan misol uchun besh olti soat o'tirib dars qilishga o'rganmagan ritm u uchun yangilik u qanaqadir siqilib qolyapti misol o'ziz ham agar qanaqadir yangi narsani boshlasangiz agar unga balkim boshida yarim soat o'tirasiz keyin u sekin asta bir soat keyin ikki soat keyin uch soat keyin qiziqib ketib kirib ketasiz ichigada ya'ni mana shu mana shu davrda birinchi sabr qilishimiz kerakda bolaga ya'ni mayli boshida kamroq berib boshida kam vazifa bilan motivatsiya bersak misol keyin sal ko'paytirib seyin sal ko'paytirib birdaniga ko'paytirib bersak u bola qochadida ko'picha ko'pincha qochadi endi hamma ham tayyor emasda shunday man tamom man ieltsni boshladim deydida lekin boshlashgacha ham ancha ularga qiynalib qolamiz o'shanga demak mani fikrim mani fikrim ham shu motivatsiyani qo'llab quvvatlayman и shu bilan birga demak shu sabr qilishni yetti sakkiz soat dars qilishni ularga demak qandaydir bir chiroyli promot qilish kerakda mana shu narsaga yetib olishimiz kerak chunki mani o'zimni qizim ham misol uchun boshida qanaqadir sal o'tirib dars qilishga yetti sakkiz soatla dars qilishga qiynaldi ya'ni yig'iladi boshqa qildi lekin endi tushuntirdik boshqa sharoitni qilib berdik lekin o'zi qiziqib ketdi endi ustozlari sababchi bo'ldi o'zini ham keyin xohishi paydo bo'ldi shu narsaga endi hozir boshqa fanga qo'ysak endi ielts olgandan keyin boshqa fanga qo'ysak yo' manga ielts qiziqarli edi deydida de. man boshqa fanga bormoqchi emasman <laughs> unga ham etap unga ham vaqt ketdi ketdito <laughs> ular o'rganib ketgancha o'sha tarixgada <laughs> albatta o'shanga sabrli o'zimiz ham sabrli bo'lishimiz kerak va bolalarni ham shu so sabr qilishga o'rgatib borishimiz kerak albatta shu <coughs> joyida mana ya'ni aytmoqchisizki shu bolalarni misol uchun ingliz tili bo'ladimi yoki boshqa fan bo'ladimi o'shani o'rganib nimagadir erishayotganidan o'zi motivatsiya olsa ya'ni o'sha hmm. narsa foydaliligini rostdan ham bilsa o'z o'zidan o'shandan ruhlanadi hozir e, bu yerda ikkita narsa haqida ketyapti o'sha motivatsiya bilan o'sha maqsadi ya'ni o'quvchi keladi maqsadi nima bo'lyapti bu yerda ya'ni o'rganishdan nima bo'lyapti degan yani, narsa bo'lyapti de. ba'zi o'quvchilar bor shunaqa rostdan qiziqmaydi umuman dars qilgisi kelmaydi ularni qiziqtirish uchun ota onasi u qiziqtirishga emas наобarot mana shuni o'rganishing shart deb ba'zi majburlaydi ingliz tilini yoki boshqa fanni o'rganish majbur olib keladi o'rganishing shart pulini to'layapman pulim ketyaptiku deydi lekin bu buyoqda o'sha aytganingdek o'qituvchilar ham shunaqa mahoratli shunaqa mahoratli o'qituvchilar borki o'sha kelgan o'quvchi birinchi kundanoquq shu darajada darsga qiziqib ketadi undan keyingi maqsadi faqat ielts bo'lib qoladi aytganingizdek ieltsdan keyingi etap уе borligini ya'ni universitetga topshiradi yana ketadi yana davom etadi ielts bilan bo'ldi tugab boshqa bo'lishi kerak emas shunaqa vaziyatlarda mana o'quvchililar ieltsg juda qiziqishadi ayniqsa mana shu o'zbekiston sharoitida bilamiz o'quvchilar juda juda mukkasdan ketgan desak adashmagan bo'lamiz ingliz tilini emasda aynan ieltsni o'qiyman deydi ya'ni ingliz tili ielts o'zi bir narsa bir test ingliz tilida test qiluvchi narsa uni test qiladi ya'ni ekzamen uchun ha ekzamen uchun sertifikat uchun bu narsaga ya'ni bundan keyingi etaplar ham bor deb tushuntirish uchun nima narsalar qilasizlar mana ko'p mana hozir o'quvchilarga shu narsani tushunishmaydi mana besh yarim oldimi universitetga kiradi bo'ldi kirdi undan keyingisi universitetni qilish kerak yo'q man besh yarim emas yana olishim kerak yana olish kerak lekin nimaga sabab nima bo'ladi shunda shu narsani tushuntirish uchun nimalar foydali keling birinchi bir bosqichini bir boshdan bir bosqich bosqich kesak shu narsaga asosiy o'quvchini qiziqishini o'ldiradigan narsa u birdaniga uni darajasiga mos bo'lmagan narsani berishhamda misol demak o'quvchilarga reklamalar bo'lyapti ikki oy uch oyda misol uchun yetti plus va'da qilinyaptida bir oy bir oy endi sodda xalq misol uchun shu narsaga ishonadi ota ona ishonyaptida ya'ni olib kelyapti bizga uch oyga bo'lar ekan uch oyga tayyorlasa bo'ladimi deydida darajasini ko'ra sal ubei yoki elementary daraja demak ieltsni ular qayoqqa qurmoqchi biz qiyin narsa uni bilishda işte, misol uchun u hech narsa yo'q u yerni o'ziga qurmoqchi ieltd bu testing sistemda bu u bilimi bo'lsa o'quvchini u testga tayyorlashga hojat ham qolmaydi agar kerak bo'lsa agar u misol uchun qanaqadir tiplarni ko'rib maslahatlarni ko'rib o'qituvchisi bir yo'naltirib qo'ysa ishlab ketaveradi uni shunaqa u qanaqadir yo'llarni o'rgatib qo'ysaa lekin yo'l bilan ilm boshqada hmm. misol o'sha uchun demak ho birinchi navbatda shu etaplarni bilib olishimiz kerak o'quvchiga berayotgan payt birinchi navbatda masalan demak biz gruppalarni levelini bir xil qilib qo'yamizda misol hech qachon endi boshlagan o'quvchi bilan bir oydan keyin ya'ni o'sha bir oydan beri o'qiyotgan o'quvchi o'qolmaydi albatta bitta qanaqadir level past bo'lsa ham olib ketaolmaydi o'quvchii o'sha uchun hammasini birxil qilib qo'ygandan keyin ana endi o'quvchiga qiziqish paydo bo'ladi ya'ni tushunyapti u tushunmasdan qo'liga bir narsani berganingizdan keyin уже bilmaydi yetti oy <small> sakkiz oy o'quvchi baza ustida ishlash kerak u grammatika bo'ladi u yerda reading listening u poydevor qiladi keyin writingga keyin peking oldinroq boshlanadi lekin wriytingga poydevor bo'lishi kerak o'sha poydevorni qilish uchun albatta birinchi navbatda hamma etaplarni o'tib mana shu beginnerdan to aprelgacha yoki 'sha advan darajagacha to chiqmasa o'quvchi ielts unga qiziq ko'rinmaydi endi masalan masalano man ko'p bolalar keladi o'quv markazlaridan to'rt yarim olgan yoki besh olgan endi u o'ylaydiki besh yarim qilish unga bir oyga yetadi hmm. lekin darajasini ko'rsangiz u darajasi hali o'rta daraja emas hmm. elementariydan sal balandroq bo'lishi mumkin inteemas hmm. keyin ota onasiga tushuntiramiz demak endi bu olti qilish uchun besh oy o'qish kerak bu hmm. besh olti oy chunki biza kitoblarni sanab beramiz и hmm. har bittasi qancha vaqt olishini ham tushuntirib beramiz ota onasi demak norozi bo'ladida bu narsaga u bir u qanchadir muddat bordi lekin besh oldi endi besh yarim qilish qiyinmi deydi hamma gap mana shunday endi uni besh yarim olti qilish qiyin u besh olish osonroqda u ikkita to'rt yarim mingta besh olsa am besh olyapti masalan o'shani demak biz bolalarni to'g'ri bir ota onalarga am o'rgatishimiz ota onalarga ham beradiganh maslahatimiz darrov ieltsni qo'liga beradigan bo'lsa agar o'quvchi ham bilmadim lekin soddalikmi bu misol uch oy to'rt oylab kambridge ishlagan boshqa tolari ishlaganda lekin tushunmayaptiki u hech narsa tushumayapti ichida lekin bajaryaptida yo'llarini qilib sinonim topib ishlayapti lekin qirqta savoldan o'n o'n beshtadan oshmayapti bu yog'i u tushunishi kerakda mani уровеньм emas bu man рв bu уровеньga chiqqanimcha man qanaqadir etaplardan o'tishim kerak emasmi faqat testga tayyorlash kerak emasda endi bilimni berish kerak testni o'zi ishlab bilsin bola <laughs> biz masalan ko'pincha shunday qilamiz misol oxirgi beradigan kitobimizdan keyin bolaga test berib eksperiment qilamiz ba'zi hmm. bolalar bemalol qirqta savoldan o'ttiz beshta o'ttiz oltita ishlayapti hmm. tushuntirmasdan turib hmm. ya'ni tushuntirilmaydi qanaqadir yo'llarn topish ham truf ham bir soat emas balkim bir yarim soat vaqt bersak hmm. bola o'ttizdan balan ishlayapti o'zi çün, xursand bo'lyaptida chunki tushunib mazza qilib tushunyaptida u narsani mana hmm. shu narsaga biz birinchi navbatda yo'naltirishimiz kerak ya'ni aldanib qolish kerak emas albatta u vaqt talab qiladi o'quvchini ieltsga kelgancha ielts o'qimasin mayli yoki ieltsni birov o'qisin lekin ieltsgacha bir yaxshi bazani olsin birinchimana shu yerda agar to'g'ri savol bo'ladigan bo'lsa mana mana ielts deb aytyapmizku mana ielts guruhiga olasiz to'g'rimi hamma o'quv markazida ielts guruhlari bor qaysi masalan agar solishtirganda qaysi bilim bilan qaysi ball bilan o'sha ielt guruhiga o'tgan yaxshiroq masalan kimdir ham aytadiki besh ielts taxminan besh уровенda bo'lsa ielts gruppaga olaman deydiganlar bor bir xil bir xillar aytadiki yo'q man masalan aytaylik aperni tugatsa apprdan keyin olaman deydi mana hozir bitta fikrlanishsa eshitsa advancedan keyin olaman deydia advance levelni masalan s on o'tgandan keyin olaman deganlar bo'ladi o'zizi fikringizcha kim deb o'ylaysiz qaysi etapda ieltsga tayyorlanishni boshlash <muchas> kerak nechi ball olmoqchi o'zi misol hmm. uchun uga besh yarimga ya qanoat qilyaptimi hmm. yok yoki oltimi yoki yettimi yo sakkiz olmoqchimi endi bizda har doim katta ball olish hamma qi albatta katta ball uchun oxirgi oh, mana shu nimagacha chiqish kerak ya'ni o'sha unga qiyin bo'lmasligi kerakda kimdir masalan olti yarim olib bilyaptida lekin hmm. ikkinchi marta yana olti yarim uchinchi marta yana olti yarim har oy topshiryaptida olti yarimdan chiqmayapti nimaga chunki bazasi yetib keldi o'sha tomon hmm. uni işte o'sha bazasi olti yarimdan buyog'iga uni olib chiqaomayapti olib chiqish uchun endi uçun, u yana qaytish kerak yana murakkabroq kitoblarni o'qish kerakda unda ielts endi ieltsni o'zini test emas uni analiz qilish kerak ko'proq uni tushunish kerak uni demak yodlash kerak demak so'z yetib keldi bo'ldio'h endi yettilik uchun u yana balkim mingta so'z o'rganishi kerakdir yo tushunishi misol oltmish foiz bo'layotgan bo'lsa endi uni sakson foizga chiqarish kerak evet. uni ballni ko'tarish uchun man bolalarni bilaman misol uchun h uch to'rt marta qaytib topshirib yetti olyapti yetti yetti ya'ni yetti yarim olmoqchi lekin sakkiz olmoqchi u test qilish orqali bir ballga qanday ko'tarsin bazai baza shunga tamom misol u agar besh yarim bilan qanoat qiladigan bo'lsa ham olti bilan qanoat qilgan bo's qiladigan bo'lsa ham mani fikrim birinchi mana shu kerakli kitoblarni o'tish kerak hammasini undan keyin xohlasa bir oy praktik qilsin agar unga olti ball yetadigan bo'lsa besh yarim yetti kerak bo'ladigan bo'lsa ko'proq proktis qiladi ya'ni muddati mana shunga qarab ketaveradi hmm. to'g'ri balga qarab muddati maqsadiga qarab muddat cho'ziladi masalan bizda ham a one a two b one b tni qiladida keyin ужe ielts formatiga o'tadi hmm. lekin har bitta levelda o'zini ekzameni bor hmm. masalan bor bolalar bir oy o'qiydida besh yarim oltisini oladi bolalar bor o'sha c sonda c tda masalan o'sha ielts programmasini besh olti oy o'qiydida yetti yetti yarim sakkizni oladi ya'ni uni maqsadiga bog'liq agar kattaroq ball kerak bo'lsa albatta ko'proq o'qish kerak ko'proq reading qilish kerak u ko'proq listening ya'ni bu praktika va research qilish kerak va analiz qilish kerak murod akam aytgandek har bitta savolni listeningni har bitta savol qanday keldi qanday so'raldi va kalit so'zi nima o'shani har bittasini analiz qilib chiqish ah, kerak manorga aytamanki birdan qirqta savollarga nima qilmangar seksion birinchi seksionni qilasiz skriptini ochasiz javoblarni ko'rasiz analiz qilasiz ha qanaqa savol bo'ldi qayerga xato qildim spellingda xato qildim yoki o'sha şey so'zni boshqacharoq talaffuz qilgan student boshqacharoq yodlagan hmm. noto'g'ri yodlagani lekin bu so'zni biladi talaffuzi noto'g'ri bo'lgani uchun eshitganda u tushunmagan lekin aslida bu so'zni biladi o'sha şey kamchilikni yozib borish kerak har bitta seksiondan keyin analiz qilib borish kerak ko'pincha hmm. bolalar qirqtani shunday qiladida yigirmata topdim bo'ldi yo'q bu yuzta bunaqa qilguncha bitta analiz qilib to'rtta seksionni alohida alohida analiz qilib har bitta xatosini yozib to'g'irlab borsaga foydasi ko'proq yaxshi unda mana hozir aytaylik shu o'rinda unda ota onalarga yetkazmoqchi bo'lgan bitta yaxshi fikrlardan bittasi bo'ladigan bo'lsa bittasi deb o'ylayotganim mana bola keldi beginner уровенi elementary deylik mana elementary deylik ko'pchilik bir xilar beginner deydi bir xilla elementry deydi mayli man star ham bor start hambr xullas mana umuman nimasi yo'q mana bilimi yo'q ingliz tilida mana ieltdan olti yarim yetti olmoqchi endi yani, ko'pincha ota ona uchun kerak faxrlanadigan bitta bal olti yarim yetti deylik qancha vaqt ketadi o'rtacha olganda bilaman bir xil bolalar tez o'rganadi bir xil bolalar sekinroq o'rganadi har xil lekin o'rtacha olganda qancha vaqt kerak mana ota ona kelib sizdan so'rasa mani farzandimga qancha vaqt ketadi nima deb e bizda e mana shu agar a zerodan boshlasa o'rtalarini ekzamendan yiqilmasdan kelsa yiqilsa biz orqaga jo'natamiz yiqilmasdan kela yiqilmasdan kelsa bir yil bir yildan ozgina ko'proq bo'lishi mumkin bir yildan kam emas lekin, işte. lekin agar o'rtada yiqiladigan bo'lsa cho'zilaveradi chunki yiqildimi biz retey bor reteyk olsa bo'ladi qaytib kelib topshiradi endi savollar boshqa paper boshqa bo'ladi yana yiqildimi значит boshqa ilojimiz yo'q boshidan boshlash kerak a shunga yiqilmasdan o'tish uchun mana yani o'quvchilarga kuniga nechi soatdan vaqt ajratib qanaqa ravishda tayyorlanishni maslahat berasiz ingliz tilini o'ziga biz tavsiyamiz bor yetti sakkiz soat dars qilish kerak biz o'chun qabul jarayonida bizga haftaga olti kun dars ingliz tili olti kun uni endi masalan uch kun qilib ko'rganmiz lekin integrate qilish qiyin bo'lganda ham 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 reading hem listening hem writing bo'lgand hamreadingrto'r hmm. ozir shunaqailib dushanbadan shanbagacha kelishadimi dushanbadan shanbagacha ya'ni yakshanba ham bo'ladigan nimalar bor misol uchun yuqori daraja bo'lgandan keyin yakshanbaga chaqiriladi yo bir kunda ikki marta chaqiriladigan holat bor misol ritin отдельно keladi 'iga ya'ni fokus faqat shu ingliz tili bo'lgandan keyin o'quvchilar olti kun boshqa narsaga chalg'imasligi kerakda misol uchun bizni birinchi qabul paytiga aytamiz ho'p o'qish joyini so'raymiz qaysi fanlar kursga borasan hop mana bu fanlarga boraman matematikaga borayapman ona tiliga boraman adabiyotga unda aytamizki san bizani kursimizga kelolmaysan maktab bilan gaplashing mumkin maktab bo'lmasa bitta fan bilan gaplash mumkin chunki tajribamizdan shu narsani ko'ryapmizki ikkita fan bilan ham maktab ham ingliz tili bo'lmaydi biz beradigan chunki vazifamizni miqdorini bilamizda u yetti sakkiz soatdan kam olmaydi o'sha narsa agar sifatli qiladigan bo'lsa o'quvchini mana bu olti yarim olishiga man asosiy mani fikrim u qanchalik sifatli qiladi o'shanga bog'liq kimdir beginner leveldan keladi lekin u shunday chiroyli sifatli dars qiladiki u o'zi uchun dars qilyaptida u bola u har kuni uni bahosi endi maktab bahosi bilan aytadigan bo'lsak agar besh ya'ni to'qson yuz foiz bajaryapti perfomans bor darsda juda chiroyli topshiryapti hammasini bu bola tez o'sadida u tushmaydi unga masalan o'nta emas o'n beshta tekst berish mumkin bir bergan paytda so'z soni misol uchun ellikta emas yetmishta berish mumkin u tezroq o'sadigan bo'ladi endi o'sha gruppada kimdir misol uchun hop aytilgan vaqtga kimdir besh yarim olyapti kimdir olti yarim kimdir yetti yarim olyaptida sakkiz oladigan ham bor <laughs> endi mana shu demak sifatga bog'liqda hmm. keyin shu maktab bazasiga ham bog'liq albatta ya'ni buyerda bu yetti sakkiz soat vaqt ajratish kerak deb sha botira aytganldek bir yil yoki bir yildan sal oshiqroqda o'rganib misol uchun o'qish kam qolgan begnerdan boshlab o'n uch oyda sakkiz yarim olgan bolalar bor hmm. begnerdan boshlab hmm. anai bolalar uchun ingliz tili borku o'shandan boshlaganmiz hmm. boshlaganmizda lekin ha haqiqatdan ham ikkita to'qqiz ikkita yetti yarim olgan ya'ni bu fanni ingliz tilini shu tezroq tugatadi keyin boshqa fanga o'tish uchun yetti saksoz otda bitta fanni ushlasa ya'ni bitta fanga o'sha etaplarni to'g'ri nima qilish kerak masalan kimdir birinchi matematikaga olib borib qo'yadida undan keyin o'ninchi sinf o'n birinchi sinf ingliz tili olib keladi bu kech kech bo'ladi to'ppa to'g'ri biz tushuntiradigan narsamiz o'quvchilarga ham ota onalarga ham birinchi navbatda o'quvchini vaqtini o'sha periodini davrini aniqlab berishimiz kerak masalan to'qqizinchi sinf mani fikrimcha eng yaxshi davr bolalarga endi yosh albatta iels o'rganish uchun juda yosh ingliz tili o'rganish uchun yosh emas u ingliz tili to'g'ri ingliz tilini misol bundayda hozirgi paytda ko'proq kelayotgan o'quvchilar nechinchi yil kelyapti misol uchun ho'p to'qqizinchi sinf bolalar endi kimdir maktabga ikki yil oldin olib borib qo'ygan bo'lsa agar u hali yosh judana dunyo qarashi yetmayapti uni ingliz tiliga yettinchi sinf o'quvchilar oli kelyaptida man biza deydi eshitdik yettinchi sinf ham beshinchi sinf ham masalan mana yetti odi aieltsdan topshirgan ну bu исключение чем общий правила hunemas bu har holda baribir chunki ularni soni kamroqda mani fikrim to'qqizinchi sinf agar boshlasak ingliz tilini undan ham oldin yettinchi sinf sakkizinchi sinfda grammatikani puxta egallasa chunki grammatika bu asosiy poyda bor asosiy skeletida hmm. hmm. grammatika juda katta rol o'ynaydi ingliz tilida uni reading ham shunaqa strukturalar bor bolalar misol uchun baribir o'shandan xato qilib tushunmagani uchun xato olyaptida ikki yil grammatikaga borsa endi albatta bitta grammatikani ozi bo'lmaydi unga baribir leksika qo'shiladi unga <laughs> to'qqizinchi sinfga bola <borsi> tayyor bo'ladida <laughs> уже ya'ni uni siz balkim op reytingi zo'r bo'lmasligi mumkin lekin грамт bolalar bo'ladi ularga bir yilda bemalol sakkiz oy yeti bo'ldi chunki <laughs> bazasi bor chunki bazasi yaxshi chunki <laughs> grammatikani yaxshi o'rgandi abituriyent tayyorladigan paytimizda vaqtda shu endi bundan uch to'rt yil oldinlar hamma grammatika bilan kirardiu grammatikani biza uh, bir yil uh, grammatika bilan birga albatta endi leksika ham so'z so'zboylik tarjimaga ishlardikda topshirib institutga kirgandan keyin bolalar kelardi uch oyda ielt olardi uch oyda yetti yarim olyapti ko'p o'quvchilar asosiy eti yetti ham emas ko'pchilik yetti yarim olardi kamida <cumada> kimdir ko'proq o'qisa sakkiz olyapti masalan chunki grammatikasi juda kuchli ya'ni bu yerda baza bo'lsa ya'ni ingliz tilini o'zi yaxshi bilsa ielts bu bir boshqacha dunyo emas ingliz tili yaxshi ozinchi sinf bu yaxshi vaqt chunki o'ninchi sinfni boshida yoki o'rtasida oladigan bo'lsa uni bir yarim yil yoki ikki yil vaqti qoladi boshqa fanni o'qishga uni olib qo'yish kerak ielts chunki boshqa fani borku yana juda ko'p fanlar bo'lgan bo' beshta fan bo'lgan shuning uchun bolalarga endi baribir ingliz tili to'qqizinchi sinfdan barvaqtroq sakkiz bizda bor masalan beshinchi sinf mana bizda bor masalan yettinchi sinf bolasi ielts o'qiyapti ну no, inshosi yaxshi lein yaxshi lekin reydingda muammosi bor ba. <laughs> shunday <laughs> baribir dunyoqarash u tushunyapman deydi so'zlarni bilaman deyapti lekin umumiy nima yo'q tasavvur yo'q yo'qaka bolalarni sal qiynab qo'yish hamda ha albattashunaqa bir katta material katta narsani bolalarga berib qo'yib mas'uliyatini ko'tarib Hmm. o'zini davriga kelganda o'qisa ham bo'ladi u narsani bo'ladi yo'q bunaqa bolalar bu endi ko'p emas bitta ikkita tushib qoladi chunki уже hammasi etapni qilib kelgan ota onasiga tushuntiramiz ha ozgina dam olsinlar keyin yana keyinroq boshlaymiz hmm, hmm, desa yo'q endi shuncha o'rgandi unutadi hmm. ha qo'yaveraylikbizai hmm. tamam. hmm. albatta e, unga kamroq beramiz unga ozgina istisno qilamiz mayli deymiz masalan reading berganda san mana bu birinchi pozitsi qilsang bo'ldi boshqalar hammasini qilish kerak deymiz lekin baribir u o'zi harakat qiladi o'zi harakat qilib bitta e bersak ham uch honya ham qilib ki o'zida qiziqish borligi chun endi shu yerda bitta fikr aytsam nima deysizlar shu narsaga masalan balkim o'quvchilarda ekspektationi to'g'ri qilish kerakdir ota onalarda ham o'qituvchilarda ham masalan maqsadini to'g'ri qo'yib berish kerakdir endi to'g'ri masalan aytaylik e, bitta narsa e, ielts miqyosida oladigan bo'lsak oldingi suhbatimizda ham shu narsani ozgina aytib o'tgan joyim bor shu narsani hozir yana qaytaradigan to'g'risi so, yetti yarim sakkiz nimaga kerak degan savolni qo'yish ma'qul ma'qulmasmikan shu o'rinda ochig'ini aytganda masalan aytaylik ielts nima uchun topshirishadi faqat agar ielts to'g'risida gapiradigan bo'lsak institutga kirish uchun fanni o'rganish uchun ingliz tilisini keyinchalik o'sha nima deydi ingliz tilia qanaqadir fanlarni o'rganib bilimini oshirish uchun mo'ljallangan narsa bo'ladi besh yarim ham hozir eng minимальнiy talab qilinyotgani yaxshi jahon tajribasi bakalavr universitetlar olti talab qiladi chunki o'sha dunyoqarashini ham tushungan holda kattaroq ball olish qiyinligini ham bilgan holda masalan ularni o'zi talabi ham o'zi olti qo'yib qo'ygan shu o'rinda masalan bolalarni yetti yarim sakkizga tayyorlash yaxshimikan yoki все таки fokusini masalan aytaylik yoki bolalarga maqsadni to'g'ri berib turib bolalar qara san hozir ingliz tilini o'rganasan ingliz tilini bilimingni yaxshilaysan asosiy maqsading sani masalan aytaylik mana olti bo'ladigan bo'lsa keyin mana bu mana bu fanlaringni o'rganasanda keyin institga kirasan lekin bundan keyin ielts oldim institutga kirdim degani bu bilimimni keyinchalik olmayman degani emasu to'ppa to'g'ri keyinchalik o'zimni fikrimi nima deydi o'zimni dunyoqarashimio'zgartirib bu degani bo'ldi ingliz tilini boshqa o'rganmayman degani emas u to'g'rimi manimcha shuning uchun maqsadni to'g'ri qo'ygan yaxshi emasmikin shu o'rinda ota onalar <laughs> ham shu narsani tushunishi kerakmikan endi akmar aka masalan agar o'n birinchi sinf o'quvchi keladigan bo'lsa o'ninchi sinfni vaqti tigz uni vaqti judayam kam boshqa fanni olish kerak o'sha uchun u oltiga ham rozi biz ham rozi unga olti olsaga ketsin u boshqani hmm. boshlasin lekin bola yettinchi sinf sakkizinchi sinf unga biz bu savolni beradigan bo'lsak uni motivatsiyasini o'ldiramizda misol hmm. ko'pincha endi mana shunaqa bolalar ya'ni o'ziga katta bir e, maqsad qo'ygan o'quvchilar yuqori ball olmoqchi bo'lganlar bular bu da yoshroq davrdan boshlaydi o'ziga hmm. masalan u sakkizinchi sınıf, sinf to'qqizinchi sinfda juda yaxshi ketayotgan bo'lsa agar unga

ustozlari ham juda katta mehnat qilgan unga juda katta mehnat qilgan endi mana bu misol uchun unga vaqt bo'lsa hali imkoniyat bo'lsa chunki u hamma endi masalan bu buyog'iga o'qiydigan joyi chet el institutlari bo'ladigan bo'lsa misol uchun katta joyni orzu qilyaptia o'qishga misol materiallar hammasi ingliz tilida bo'ladigan bo'lsa u besh yarim olti bilan qiynalmaydimi ertaga chunki qiynalishi tayinda masalan qancha yuqori ball bilan kiradigan bo'lsa agar o'shancha ehtimollik ham katta bo'ladiki u yaxshi o'lib ketadi boshqa fanda ham hamma fanlar ingliz tiliga bog'liq bo'lgani uchun endi o'sha uchun u juda katta bo'lishi kerak yetti yarim sakkiz bilan o'qigan o'quvchilarni ko'pchiligi mana shu a grant bilan ular qiynalmasdan tugatyapti to'g'ri lekin boshqa tomoni ham bor masalan biz fast educationda nima deymiz hurmatli bolalar sizlar qaysi universitetga kirmoqchisizlar mana shu bundan tashqari ingliz tilidan yana nima o'qimoqchisizlar matematika boshqa fanlar знаchит siz vaqtingiz kam qolgan siz masalan sakkizni harakat qilmangda olti yuzni olingda matematikangizni ham o'qingda yaxshilab tez bo'lib kirishga harakat qiling keyin kirganingizdan keyin yana ielts ustida ishlab sakkiz qilish mumkin lekin yo'q hali vaqtingiz bo'lsa пожалуйста bizda intensiv kursimiz bor bemalol Hmm. kursni tugatib ya'ni intensiv kursni o'qib o'sha şey yetti yarim sakkizni oladi lekin shoshayotganlar bo'lsa давайте tez hal qilamiz deymiz hmm. masalan olti olti yarim kerakmi bo'ldi hmm. mo ekzamen olamiz sizga nechi kerak deymiz manga bolalar o'zi aytadi olti olti yarim yetadi chunki men boshqa fanlarim bor yoki med institutga kirishim kerak ximiya biologiya bor boshqasi bor man ko'p qarab turolmayman deydi bo'ldi bo'lmasa sizni registratsiya qilamiz siz topshira bering bo'ldi agar yo'q hali vaqtim bor ko'proq topshirmoqchiman desa albatta intensiv kursiga qo'yamiz endi albatta bu ham yoshiga <laughs> bog'liq yoshiga bog'liq albatta misol vaqti bo'lsa vaqti bo'lsa imkoniyati yaxshi bo'lsa ha endi bolalar olib biladigan o'quvchini misol uchun demak saqlab ular <laughs> katta <laughs> olish endi o'ziga ham foydada albatta u scholarship yutishi mumkin ertaga masalan top universitetlarga kirib grantlarda o'qishi mumkin mm -hmm. qanaqadir protsentni olishi mumkin bu albatta lekin baribir so'raymizda masalan med kiradigan bo'lsa lekin ingliz tili ielts olib qo'ymoqchiman qiziqadi значит mm olti -hmm. yarim mm ham yetadi <coughs> давайте chunki biologiyasi bor ximiyasi bor boshqa fanlar borku mm -hmm. overlo bo'lib ketishi mumkin mm -hmm. ya'ni bola bilan bitta bitta suhbat o'tkazib maqsadini aniq bilib keyin o'shanga qarab e, maslahat berib ketaveramiz agar bugungi suhbatimizni nima deydi e, bitta xulosa qilib e, aytadigan bo'lsak demak agar e, fikrlar qanaqa bo'ladi birinchisi e, ieltsga tayyorlanish uchun e, ingliz tilini bazasini birinchi zo'r qilish kerak albatta yaxshilash kerak ekan demak grammatikasida ham e, ya'ni so'z boyligini ham ko'paytirish kerak mm -hmm. ieltsga borib ieltsgacha bo'lgan kurslarda ikkinchi muhim narsa manimcha agar bundan to'g'ri tushungan bo'lsam e, ingliz tilini yaxshilamoqchi bo'lgan inson ieltsdan yuqori ballga ega bo'lmoqchi bo'lgan kandidatlar inson demak dunyoqarashini kengaytirish kerak dunyoqarashi kattaroq bo'lishi kerak kengroq bo'lishi kerak dunyoqarashini kengaytirishni bitta yo'li nimaki ya'ni maktab fanlarini ham ahamiyati katta bo'lish kerak ya'ni ota onalar maktabda o'qiyotgan fanlariga ham katta e'tibor berish kerak ya'ni biologiyani ham ximiyani ham fizikanim ham tarixni ham matematikani ham juda yam yaxshi bilish kerak chunki bu fanlarni bilmagan holda ingliz tilida dunyoqarashini fikrlash olish demak imkoniyati yo'q degan ma'noda fikr bo'ldi и uchinchisi manimcha juda ham muhim momentlardan bittasi ota ona ham mana shu farzandini o'qiyotgan ta'lim <tallam> olayotgan nima deydi bosqichlarida qatnashishi ota onani ham xabardor bo'lib turishi bu narsani farzandlar bilan birgalashib shu narsani ishlashi degan ma'noda bitta umumiy bitta xulosa qilsam to'g'ri bo'ladimi albatta albatta ota ona yo yana qo'shimcha ota ona qatnashishi kerak chunki ular bevosita o'sha narsaga bog'liq chunki ertaga ular qayerga boradi qayerda o'qiydi ota onani uh, kelajak bolasini kelajagi haqida tushunchasi bo'lishi hmm. kerak u qaysi orbitada bo'ladi hmm. ota onasini orbitasida bo'ladimi yoki umuman tashqarida bo'ladimi hmm. ota ona bilishi kerak shu narsani hmm. a buni bilishi uchun biz o'qituvchilar o'sha ularga yetkaza olishimiz kerak bu endi bu talabalarga ya'ni ielts o'qiyotgan talabalarga bo'lgan bitta xulosa bo'ldi o'qituvchilarga qanaqa xulosa bera olasizlar sizlarni o'zinglar endi man masalan xulosa qilib olayotgan narsam birinchisi bitta ielts olish bilan o'zini ko'rsatkichini o'qituvchilik darajasini ko'rsatish kerak emas ya'ni ularda boshqacha mahoratlar ham talab qilinishi kerak bo'lgan narsa bor ya'ni bu birinchisi bo'ladigan bo'lsa bu motivatsiya berish imkoniyati o'quvchilarni motivatsiya berish imkoniyati bu nima degani bu demak ulardax psixologiya psiholog, sohasida malakasi yuqori bo'lishi kerak ekan demak albatta tajriba yoori nima qiladigan qilndigan yana nimani aytolaizla talabchanlik talabchanlik Talab fidoiylik talabchanlik fidoiylik i, Talab -i, I sizdan yana bitta fikr eshitgan narsa uh, harom bilan halolni farqiga borishlik al albatta o'sha javobgarlik qii bo'lishi kerak va o'sha bolalarga berayotgan narsasida albatta o'zi amin bo'lib и o'sha uh, progressni chek qilib yurishi kerak o'qituvchi qanchalik o'zgaryapti bola chunki hmm. ustozini etagidan mahkam ushlash kerak ustoz shogird nimasida an'anasida manimcha haqiqatdan ko'proq narsani o'rganish kerak ustozlardanda ustoz shogird degan narsa juda judaham muhim ayniqsa sizlarni sohanglarda albatta albatta albattahunshu narsanishu qadriyatni ushlab turish kerak vaholanki anchagina susaygan oxirgi paytlar ha tushunarli bo'ldi umid qilamiz balkim haqiqatda yosh o'qituvchilarimiz uh, mana shu sohada o'zini faoliyatini olib bormoqchi bo'lganlar umid qilamiz чт yaxshi ustoz topishadi o'sha ustozni yo'lidan borib ularni duosini olib xudo xohlasa o'zligini balkim o'quv markazlarini ochishar o'zligi xudo xohlasa bir faoliyat alohida yuritishar lekin asosiy qilinishi uh, kerak bo'lgan narsa ustozni hech qachon uh, unutmaslik chunki o'zligi ham ustoz bir kunemas bir kun o'zligini ham boshiga shu narsa tushib qolishi mumkin to'g'rimi albatta baribir masalan shogird chiqaramizmi mumkin boshqa sentr ochib ketishi mumkin lekin biz bilamizki mana shu qilgan narsamiz butun jamiyatimizga yaxshi tomonga o'zgarishiga bilimini rivojlantirishga ki, olib keladi chunki bizni shogirdimizni shogirdi bo'lsa ham savobi bizga kelib turadi <laughs> oldingi safarda bitta yaxshi an'ana paydo bo'ldi o'ziz kutmagan holda manimcha bo'lib qolgan an'ana kelgan mehmonlar keyingi mehmonlar to'g'risida o'ziga fikr bildirishdida chaqirishdi o'shaning uchun nima deb o'ylaysizlar keyingi sonlarimizda kimlarni chaqirishimiz kerak yoki boshqacha qilib aytganda qaysi sohada qaysi mavzuda biz suhbat o'tkazganimiz yaxshiroq bo'lardi o'ylaymizki agar xorijiy mutaxassisni chaqirsak va ingliz tilida gapirib ularda bo'lgan epe boshqalar bilan baham ko'rsak manimcha zo'r bo'ladi bo'ldi xudo xohlasa bundan tashqari yana n obunachilar <laughs> bizlani ko'rayotganlardan ham so'raymiz kimlarni ko'rish ya'ni bu ko'rsatuva kimlarni mehmon bo'lishini kutayotganinglar va qanaqa savollar o'zinglarni qiynayapti ya'ni faqat o'qituvchiar emas umumin ta'lim sohasida yurgan insonlardan qanaqangi yo'nalishda qanaqangi takliflar yoki maslahatlar kutayotganinglarni yozib qoldirsanglar xudo xohlasa <laughs> inobatga olib chaqirishga harakat qilamiz endi har doimgidek mavzu juda yam ko'p Uh, mavzuni hammasini uh, nima deydi uh, detaliga ya'ni ikir chikirigacha suhbat qilib fikr bildirishga juda yam vaqt yetarli emas afsuski shuning uchun bu bu suhbatlarimizni hozirgi boshida birinchi ko'rsatuvlar suhbatimizni bu introduction deb qabul qilaylik ya'ni kirish qismi deb qabul qilaylik inshaalloh nasib qilsa uh, keyinchalik bitta qiziqroq uh, bir aspektini mavzuzani bitta qiziqroq aspektini tanlab olib alohida alohida yana bitta ular bo'yicha chuqurroq bir suhbatlar o'tkazamiz degan umiddaman uh, sizlarni bir vaqt ajratib kelganing uchun yana bir marta kattakon rahmat rahmat sizga ham rahmat salomat bo'ling rahmat